İçine. Hazır para minut. Akşam ne? Assalamu alaikum. Bugünkü online trening iştirakçıları. Demek bu aynı paytda haberiniz var. Erasmus Milli Ofisi tomonidan har çarşamba kuni Erasmus online konsultatsiyasi tashkil etiladi va ushbu online konsultatsiyalarga online konsultatsiyalar davomida beriladigan savollar va shuningdek ayni kunlarda respublika oliy ta'lim muassasalari loyihalar tayyorlash bo'yicha ko'plab savollar tug'ilyapti va shularni hammasini e'tiborga olgan holda biz bugungi tadbirni tashkil qilishni rejalashtirdik va albatta o'ylaymizki, hammangiz uchun foydali ma'lumotlar va tavsiyalar olasiz deb umid qilamiz. Bugungi tadbirimizni demak qisqacha tanishtirib o'taman. Bugungi tadbirimiz nima uchun onlayn? Chunki nafaqat Toshkentdagi, balki barcha respublika viloyatlarida joylashgan oliy ta'lim muassasalari vakillari ham kirish imkoniyati bo'lishi uchun biz onlayn tashkil qildik. Va bugungi kun tartibimizga doir Erasmus'ni hozirgi kunda e'lon qilingan tanlov haqida qisqacha ma'lumot berib o'tib ketamiz va ularning deadline'lari bo'yicha ma'lumotlarni beramiz va undan tashqari asosiy spikerimiz bugungi kun tartibimiz ko'rsatilgandek Jahon iqtisodiyot va diplomatiya universitetida bir necha yillar davomida aktiv faoliyat yuritib kelayotgan professor Haydar aka Yunusovni taklif qilganmiz va ular O'zbekistonda o'sha jamlanma loyihalarini tayyorlashda va bugungi kunda moliyalashtirilayotgan loyihalarga katta yordam berganliklari va albatta ularning hissalari juda ham kattaligini e'tiborga olish albatta zarur deb hisoblaymiz va ular bizga yo'q demasdan mana shu butun O'zbekiston oliy ta'lim muassasalari vakillari uchun o'zlarini loyihalarni tayyorlash bo'yicha tavsiyalarini va qaysi jihatlarga ko'proq e'tibor berish kerak, nimalarni yoritish kerak, shular haqida batafsil ma'lumotlar berib o'tadilar. Demak, kun tartibiga binoan birinchi navbatda so'zni o'zimga berishga to'g'ri keladi. Demak, hozir mana bu yerda men qisqacha bugungi kunda O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalari qaysi yo'nalishlar bo'yicha loyiha takliflarini tayyorlash mumkinligi haqida ma'lumot beraman. Bu sizlarga faqat eslatma. Bu Credit Mobility, Erasmus Mundus Joint Master, Erasmus Mundus Design Measures va Capacity Building for Higher Education va Jean Monnet dasturlari bo'yicha. Va keyingi slaydda ko'rib turganingizdek, har bitta yuqorida aytib o'tgan yo'nalishlarim bo'yicha loyiha takliflarini topshirish deadline'lari belgilangan va sizni e'tiboringizga havola etmoqchiman. Bu Credit Mobility bo'yicha deadline 23 fevral etib belgilangan, Erasmus Mundus bo'yicha 16 fevral, Capacity Building bo'yicha 16 fevral va Jean Monnet bo'yicha 14 fevral. Demak, birinchi deadline bu aynan Jean Monnet loyihalari uchun etib belgilanganligini ko'rib turishimiz mumkin. Va qisqacha aytib o'tmoqchiman, oxirgi ya'ni 2022 yil davomida 4 ta Jean Monnet loyihalari O'zbekiston oliy ta'lim muassasalari tomonidan yutib olingan, ya'ni bular moliyalashtirish uchun qabul qilingan loyihalar hisoblanadi. Demak, birinchi loyiha bu Jean Monnet Modules bo'yicha Buxoro davlat universiteti tomonidan moliyalashtirish uchun tanlab olingan loyiha. Kechirasiz, agar imkon bo'lsa hamma ishtirokchilardan mikrofoningizni o'chirib qo'yishingizni iltimos qilaman.
va ikinci loyiha bu Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti tomonidan yana bitta modul loyihasi yutib olingan va Westminster xalqaro Westminster universiteti tomonidan Jean-Manuel Chair yo'nalishi bo'yicha va albatta Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti tomonidan Jean-Manuel Center of Excellence bo'yicha loyiha moliyalashtirish uchun qabul qilingan. Demak, oldingi yillar davomida har bitta tanlovda faqat bittagina Jean-Manuel loyihalari moliyalashtirish uchun tanlab olingan bo'lsa, oxirgi tanlov doirasida to'rtta loyiha amalga oshirilishi boshlanganligini e'tiborga olishni so'ragan bo'lar edim. Va keyingi slaydda bu yerda Erasmus Plus milliy ofisini veb sayti va boshqa ijtimoiy tarmoqlardagi adreslarni diqqatingizga taqdim etamiz. Savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, albatta bizga email orqali murojaat qilishingiz mumkin va albatta o'sha hozirgi kunda erasmus.uz bu biz update qilgan yangi saytimiz va hamma ma'lumotlarni har doim update qilib borishga harakat qilmoqdamiz. Demak, bu qisqacha ma'lumotlar edi va asosiy spikerimizga so'zni bermoqchiman. Yana bir marta tanishtirmoqchidim. Jahon iqtisodiyot va diplomatiya universitetida UNESCO kafedrasining dotsenti, dotsent Yunusov Haydar aka. Haydar aka, marhamat. Siz bemalol prezentatsiyani taqdim eta olishingiz mumkin. Siz uchun ochiq. Assalomu alaykum, hurmatli anjuman ishtirokchilari. Kechirasiz, Haydar aka, hozir bir minut. Hozir men hammaga mikrofonlarini o'chirgan edim, lekin shunga qaramasdan bir nechta ishtirokchilarimiz tomonidan yoqib qo'yilmoqda. Iltimos qilamiz barcha ishtirokchilarimizga, ayniqsa Zamira Davlatova degan ishtirokchimizga o'chirib qo'ysam ham yoqib olmoqdalar. İltimos, tadbirimizga xalaqit bermasligi uchun barcha ishtirokchilardan mikrofonlarni o'chirilgan holda saqlashingizni so'raymiz va hammangizga tug'iladigan savollaringizga yoki hozir spikerimiz tomonidan taqdimot qilgan paytlarida savolingiz tug'iladigan bo'lsa, albatta chatda qoldirishingiz mumkin va taqdimotdan so'ng biz hamma savollarga javob berishga harakat qilamiz. Katta rahmat. Marhamat, Haydar aka. Söz sizga. Salom alaykum, salom. Salom alaykum yana bir marta. Salom alaykum, hurmatli anjuman ishtirokchilari, hurmatli professor o'qituvchilar, tadqiqotchilar, doktorantlar, talaba ilmlar, Gulshahon sizga ham yana bir marta salom alaykum deyman. Har yili demak mana shu suhbatimiz an'anaga aylanib boryapti. Oldingi suhbatlarimizda men umumiy ma'lumotlarni berib o'tgan edim, endi ko'proq hozirgi paytda deadline yaqinlashib qolganligi uchun ko'proq amaliy masalalar bo'yicha gapiraman va ayni shu ariza formasi, ariza shakli, ya'ni application form qanchalik qanday to'ldiriladi va nimalarga e'tibor berish kerak, mana shu masalalarga to'xtalib o'taman. Bu ishtirokchilar orasida tanish chehralarni ko'rib turman, ularga hammasiga alohida salom. Yuz ko'rishib turganimizdan juda ham xursandman. Endi demakki, meni chiqishim bu trening kurs ekan, demak bu albatta savol javoblar asosida bo'lib o'tadi. Biz endi o'qituvchilar ko'proq leksiya o'qib o'rganib qolganmiz. Agar shu leksiya ma'ruza uslubiga o'tib ketsam, meni sal tortib qo'yasizlar. Yo'q, bu trening demak savol javob, bu amaliy ahamiyatga ega bo'lgan suhbat bo'lishi kerak albatta. Men demak mana shu suhbatga alohida tayyorgarlik ko'rishga harakat qildim. Umumiy ma'lumotlar bilan birgalikda mana shu grantlar bilan bog'liq bo'lgan milliy qonunchilik hujjatlari ham ko'pchilikda shubha bo'lishi mumkin, shu xalqaro grantlarga ishtirok etishimiz kerakmi, kerak emasmi, mumkinmi, mumkin emasmi degan savollar tug'ilishi mumkin. Shuning uchun men bir qator normativ huquqiy hujjatlarni ham ularni e'tiborga havola etaman. Hech qanday shubha bo'lmasligi kerakki, shu xalqaro grantlarga ishtirok etishda davlat tomonidan, hukumat tomonidan yoki oliy ta'lim muassasalari rahbariyati tomonidan hech qanday to'sqinlik uchun asoslar mavjud emas. Xo'p, endi demak ma'ruzamni chiqishimni boshlayman. Menga hozir demak ekran kerak bo'ladi. Xo'p, birinchi ma'ruzamning birinchi qismi, demak mana shu prezentatsiya holatida amalga oshirmoqchiman. Xo'p, prezentatsiya hammaga ko'rinyaptimi? Ko'rinyapti, Haydar aka.
Fakat kattalaştırsangiz menimcha hammaga qulay bo'ladi. F5 minusdan aşağı. Evet. O maşu F5'te ne kadar katta emayapti? Endi katta edecekler. Ha, hammasi joyida. Hammaga ko'rinyapti. Demek mavzu Erasmus Plus Jan Monnet grant loyihalar qanday tayyorlanadi? Demek how to develop a project proposal degan mavzu bo'yicha suhbatimizni boshlaydigan bo'lsak, mana yuqorida aytdimki, xalqaro grant dasturlari bo'yicha ozgina to'xtalib o'tadigan bo'lsak, ko'pchilikda xayolida endi mana shu grant loyihalari haqida gapirganda qanaqadir bir moddiy boylik yoki pul mablag'lari haqida ko'proq tasavvurlar paydo bo'ladi. Aslida xalqaro grant dasturlari bu shunchalik moddiy mablag' emas, balki bu xalqaro hamkorlikni amalga oshirish uchun juda katta imkoniyat va vosita hisoblanadi. Xalqaro grant dasturlari fan va ta'lim sohasida umumjahon standartlari va etalonlarni joriy etishda yordam beradi. Eng yangi bilim va tajriba almashish platformasi bo'lib xizmat qiladi. Chegara bilmas ta'lim degan konsepsiyani ro'yobga chiqarishdi. Ta'lim va tashkilotlarini moddiy texnik bazasini mustahkamlashda hamda ta'lim tizimini tanazzuhlamasiga qilishda muhim ahamiyatga ega. Xabarlar bor, demak O'zbekistonda ham mana shu oxirgi yillarda oliy ta'lim, ayniqsa oliy ta'limda juda katta transformatsiya jarayoni ketyapti. Mana shu jarayonni amalga oshirishda albatta bizga xalqaro standartlar yoki rivojlangan davlatlarni aytaylik, o'sha Amerika yoki Yevropa standartlari etalonlari juda muhim. Bizga kerak bo'ladi. Shuning uchun demak mana shu xalqaro hamkorlik o'sha etalonlarni, standartlarni O'zbekistonga olib kirish yoki oliy ta'lim jarayoniga implementatsiya qilishga nihoyatda qulay imkoniyat yaratadi. Endi demak mana shu xalqaro grant dasturlari bu oliy ta'lim muassasalarini orasidagi milliy, mintaqaviy va xalqaro miqyosdagi hamkorlik uchun maydon yaratadi, bilimlarga tayanadigan yangi jamiyat qurish yo'lidagi sa'y-harakatlarni birlashtiradi, umumiy muammolarga birgalikda yechim qidiradi. Albatta, xoh Yevropa bo'lsin, xoh Amerika Qo'shma Shtatlari, Amerika bo'lsin yoki Osiyo davlatlarida, mamlakatlarida albatta rivojlanish bilan bog'liq bo'lgan bir qator umum insoniyatga daxil bo'lgan muammolar bor. Aytaylik, bu o'sha yangi fanlarni o'qitish yoki o'quv jarayonida yangi metodikalarni joriy etish, ilmiy tadqiqotlarda yangi ilmiy tadqiqot metodlarini demakki tatbiq etish va hokazo masalalar bu hamma oliy ta'lim muassasalariga daxldor bo'lgan masalalar. Demak, mana shu butun umum insoniyatga, butun bir fan va jamiyat taraqqiyotiga daxldor bo'lgan umumiy muammolarga birgalikda yechim topishda aynan mana shu fan va tadqiqotchilik muhim ahamiyatga ega. Buni demak hammamiz bilamiz, chunki biz oliy odamlarimiz aynan mana shu jarayonni ichida yurgan oliy toifalar, o'qituvchilar, izlanuvchilar, doktorantlar bo'lganimiz uchun demak mana shu jihatlarga e'tibor berishimiz kerak. Xalqaro emas, bu shunchaki qanaqadir bir. Endi mana shu grantlar masalasi bo'yicha dunyoda hozirgi paytda juda ko'p grantlar bor. Oliy ta'lim sohasida, umum ta'lim sohasida, ayniqsa shu oliy ta'lim sohasida juda ko'p grantlar bor, grant dasturlari bor. Ularni manbalari, shakllari, turlari nihoyatda ko'p. Men ayni mana shu masala bo'yicha xalqaro grant dasturlarini O'zbekistonga jalb etish masalalari bo'yicha maqola yozgan edim. Yurshoda, demak sizga xabaringiz bor. Bu maqolani Erasmus.uz saytida, ya'ni demak shu Erasmus Plus milliy ofisining saytida joylashtirib qo'yildi. Hamma shu maqola bilan tanishib chiqsa albatta juda ham foydali bo'lar edi. Bu faqatgina Yevropa ittifoqining grantlari haqida emas, balki butun dunyoda mavjud bo'lgan aytaylik o'sha xalqaro tashkilotlar doirasida yoki rivojlangan davlatlar tomonidan yoki xususiy jamg'armalar tomonidan taklif etiladigan, taqdim etiladigan grantlar haqida, grant loyihalari haqida mana shu maqolamda atroflicha ma'lumotlar berib o'tganman. Bu demak maqola Oliy ta'lim vazirligini O'zbekistonda Oliy ta'lim jurnali sonini uchun jurnalini uchun sonida e'lon qilindi va mana shu O'zbekistonda Oliy ta'lim jurnalini veb-saytida mana shu maqola bilan
tanışıp çıkış imkoniyatı bor. Endi bugünkü mavzuga yaqinlashadigan bo'lsak, Erasmus Plus demak mana shu xalqaro grant dasturlarining bittasi, bu Yevropa Ittifoqi tomonidan moliyalashtiriladigan, joriy etiladigan demak dastur. Bu dastur demak o'sha 1970-yil yillarda demak amalga tatbiq etila boshlagan va mana Yevropa Ittifoqi ko'pchiliklar bilasizlar, har yilda 7 yilga mo'ljallangan umumiy byudjet demak qabul qiladi va mana shu byudjetning ichida ta'lim va tadqiqotga yo'naltirilgan ajratiladigan mablag'lar ham o'zini aksini topadi. Oxirgi Erasmus Plus bo'yicha Yevropa Ittifoqining o'sha reglamenti deymiz, normativ huquq hujjati 2014 yilda qabul qilingandi va u 7 yilga mo'ljallangan bo'lib, 2014-2021 yili 21 yillarini qamrab olgan holatda 2021 yil o'zini nihoyasiga yetgan edi. Men sizlarga bir yangilik sifatida aytib qo'ymoqchi edim. Erasmus Plus'ni 2021-2027 yilga mo'ljallangan yangi dasturi Yevropa Ittifoqi parlamenti va Yevropa Ittifoqi kengashi tomonidan reglament shaklidagi normativ huquqiy hujjat bilan demak qabul qilindi. Endilikda mana shu Erasmus Plus'ni yangi dasturi amalga tatbiq etila boshladi. Bizni O'zbekiston oliy ta'lim muassasalari demak tayyorlaydigan va taqdim etiladigan hamma grant loyihalari mana shu Erasmus Plus 2021-2027 yillarga mo'ljallangan dastur doirasida amalga oshiriladi va moliyalashtiriladi. Endi mana shu dastur bo'yicha Yevropa Ittifoqi misli ko'rilmagan darajada ta'lim va tadqiqotchilikka juda katta mablag' ajratgan edi. Mana shu 2021-2027 yillarga mo'ljallangan 7 yillik byudjet doirasida ta'lim va tadqiqotchilikka 124 milliard yevro demak mablag' ajratildi. Shundan ta'lim va tadqiqotchilik uchun 26.2 milliard yevro. Agar buni o'rtacha 7 yilga bo'lib chiqadigan bo'lsak, demak mana shu ta'lim va tadqiqotchilikka yiliga 4 milliard yevro mablag' ajratiladi. Bizi demak mana bugungi mavzuyimiz Jan Monnet loyihalari uchun 367 million yevro ajratildi. Agar buni 7 yillik bo'ladigan bo'lsak, o'rtacha 52.4 million yevroga to'g'ri keladi. Bu degani, agarki har bitta oliy ta'lim muassasasi butun dunyo bo'ylab 100 yevrodan mablag' olganda, bu 524 ta demak oliy ta'lim muassasasi mana shu hajmdagi mablag'ni implementatsiya qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Va yana bitta Yevropa Ittifoqining juda katta grant dasturi bor. Bu Horizont dasturi deb ataladi. Yevropa Horizont dasturi. Bu dasturga mana shu byudjet doirasida 97 milliard yevro ajratildi. Bu degani o'rtacha yillik byudjet, demak mana shu 14 milliard yevroni tashkil etadi. Ya'ni butun dunyoda mana shu Yevropa Ittifoqi grantlar bo'yicha grant dasturlarini eng katta demak donor hisoblanadi. Ilm ta'limiga, fanga, tadqiqotchilikka, innovatsiyalarga mablag' ajratish bo'yicha Yevropa Ittifoqi dunyoda eng peshqadam donorlardan hisoblanadi. Endi biz qonunchilik hujjatlarimizda mana shu grantlarda ishtirok etish bo'yicha bir qator demak huquqiy asoslar yaratilgan. Mana bizda ta'lim to'g'risidagi qonunimiz bor. Yangi tahrirdagi O'zbekiston Respublikasining ta'lim to'g'risidagi qonuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoni bilan tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasi oliy ta'lim tizimini 2030 yilgacha rivojlantirish konsepsiyasida Vazirlar Mahkamasining bir qator hujjatlarida demak mana shu O'zbekistonning oliy ta'lim muassasalari Yevropa Ittifoqi ta'lim dasturlariga ishtirok etishi demak qo'llab-quvvatlanadi. Va bu borada demak oliy ta'lim muassasalariga mana shu Erasmus Plus va Horizont dasturlariga ishtirok etish demak vazifasi qo'yilgan edi. Endi hatto mana shu Yevropa Ittifoqining grant dasturlari va ularda O'zbekistonning oliy ta'lim muassasalarining ishtirok etishi hatto davlatimizning rahbarini e'tibordan ham chetda qo'ygan yo'q. Xabarlar bo'lsa, demak 2022 yili 27 oktyabrda Ostonada birinchi marta Yevropa Ittifoqi va Markaziy Osiyo birinchi sammiti bo'lib o'tdi. Mana shu sammitda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Mirziyoyev demak nutq so'zlagan edi. Mana shu prezidentimizning nutqida O'zbekistonning oliy ta'lim muassasalari Yevropa Ittifoqining Erasmus Plus va Yevropa Horizonti dasturlari doirasida ta'lim bo'yicha Yevropaning ilg'ori metodikalarini joriy etish loyihalarini amalga oshirish, qo'shma fundamental va amaliy tadqiqotlarni o'tkazish, mintaqada Yevropaning yetakchi oliy ta'lim muassasalari filiallarini qonunni ko'paytirish davlatimiz rahbari tomonidan taklif etilgan edi. Demak, bu masala davlatimizning rahbarining
bevosita o'zidan chiqayotgan taklif mana shu oliy ta'lim muassasalari, O'zbekiston oliy ta'lim muassasalari yoki tadqiqot markazlari, Yevropa ittifoqining Erasmus Plus va Horizont dasturlarida ishtirok etishini demak faollashtirish, demak qo'shma dasturlarni amalga oshirish, ayniqsa mana shu e'tibor beriladigan joy o'qitishni ilg'or metodikalarini joriy etishga qaratilgan loyihalarni demak ishlab chiqish amalga oshirishga katta e'tibor qaratilgan edi. Ayni biz gapirmoqchi bo'lgan mana shu jamoaviy dasturlari mana shu o'qitish jarayonini isloh qilish, o'qitish jarayoniga innovatsion elementlarni demak kiritish, ilmiy tadqiqotchilik sohasida yangi yo'nalishlarga demak asos solish yoki rivojlantirish va mana shu maqsadlarga qaratilgan edi. Endi mana shu jamoaviy loyihalari oldin bu Erasmus Plus dasturini tarkibi qismi emas edi, alohida demak dasturiy yo'nalish hisoblanardi. 2014 yilda jamoaviy dasturlari Erasmus Plus dasturini ichiga kiritildi. Endi hozirgi paytda Erasmus Plus dasturini bitta yo'nalish sifatida demak amalga oshiriladi. Bizni o'zimizni tajribamizda mana shu jamoaviy loyihalarda birinchi marta 2019 yilda qatnashgan edik. O'sha paytda research projectni amalga oshirganmiz 2009-2010 yillari bu Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetida. Undan keyin xuddi shu universitetda jamoaviy modulini amalga oshirdik. Bu 2011-2014. Undan keyin CHEER dasturini amalga oshirdik 2016-2019 va oxiri demakki hozirgi paytda ham davom etyapti. Jamoaviy Center of Excellence, ya'ni ilg'or tajribalar markazi degan dasturni ham amalga oshirdik. Va bu tarixda kamdan kam bo'ladi. Ikkinchi marta jamoaviy CHEER dasturini qo'lga kiritdik. Endi bu dastur Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti emas, balki Toshkent davlat yuridik universitetida demak amalga oshirilmoqda. Demak, u yoki bu darajada mana shu jamoaviy loyihalarni tayyorlash va implementatsiya qilish borasida ma'lum bir tajribalarga egamiz, tajribalarga ega bo'ldik va mana shu tajribalar asosida bugun o'zimizni fikrlarimizni, tajribalarimizni sizlar bilan o'rtoqlashmoqchimiz. Demak, mana shu jamoaviy dasturlari bir ikkita yo'nalishda amalga oshiriladi. Bu birinchisi oliy ta'lim sohasida jamoaviy dasturlari, ayniqsa shu oliy ta'lim tizimini isloh qilishga, oliy ta'lim tizimida demak yangi fanlarni o'qitish yoki yangi metodikani joriy qilishga qaratilgan demak dastur bu. Ikkinchi yo'nalish bu demak ta'limni boshqa sohalari, aytaylik maktab ta'limi, maktabgacha bo'lgan ta'lim, o'rta maxsus kasb-hunar, kattalar ta'limi, malaka oshirish kurslarini tashkil etish yoki mana shu jarayonni isloh qilishga qaratilgan yo'nalish. Bizga albatta oliy ta'lim sohasidagi jamoaviy dasturlari bevosita daxldor bo'lgani uchun faqat shu mana shu mavzuga to'xtalamiz. Demak, jamoaviy dasturini o'zini demak 5 ta shaklda, 5 xil yo'nalishdagi grant dasturlari bor. Demak, bularning birinchisi albatta o'qitish jarayoniga qaratilgan modul va CHEER dasturlari yoki yo'nalishi. Jamoaviy modulini asosiy mohiyati shundan iboratki, bu yerda demak bu dastur doirasida, grant dasturi doirasida bitta yangi fanni yoki mavjud bo'lgan o'qitilib kelinayotgan birorta bir fanni kamida 40 soatdan demak yuklamasi o'quv hajmi kamida 40 soat bo'lishi kerak. Mana shu fanni o'qitish O'zbekistonning oliy ta'lim muassasalarida demak shu fanni o'qitishdan iborat bo'ladi. Bu fan aytaylikki biror mutaxassislik bo'yicha kattaroq guruhga yoki o'rta guruhga yoki kichkina guruhlarga o'qitilishi mumkin. Albatta oliy ta'lim muassasasida amalga oshirilishi lozim. Va o'qitiladigan talabalar soni kamida 2-tadan, demak, 2-ta bo'lishi kerak, ya'ni 2-tadan ko'p bo'lishi kerak. Bu demak, asosiy fan bo'lishi mumkin yoki qo'shimcha fan sifatida o'qitiladigan fan bo'lishi mumkin. Va mana shu dasturning moliyalash hajmi, demak, maksimum 30 ming yevroni demak tashkil etadi. Xo'p, ya'ni birorta bir fanni, yangi fanni yoki mavjud bo'lgan fanni yangi metodika asosida o'qitish kerak. Shu fanni demak uslubiy o'quv uslubiy ta'minotini ham ta'minlash kerak. Masalan, biror bir darslikni chop etish mumkin
yoki biror bir qo'llanma yaratish mumkin. Yoki shu tajriba almashish maqsadida xorijiy oliy ta'lim muassasalariga qatnashish mumkin yoki xorijiy universitetlarni kutubxonalarda o'quv materiallarini yig'ib kelish mumkin. Bularning barchasi mana shu modul dasturida o'zini aksini topishi mumkin bo'ladi. Bundan keyingisi, demak, Jan Monnet Chair degan grant yo'nalishi. Bunda endi demak, kattaroq bir fanni yoki yangi fanni yoki mavjud bo'lgan fanni yangi metodika asosida o'qitilishi kerak. Bu fanni hajmi demak, shu astronomik hajmdagi 90 kamida 90 soatni tashkil bu yiliga kamida 90 soatlik demak, fanni o'qitish kerak bo'ladi. Bu o'z nomi bilan mana shu teaching modul, ya'ni faqat o'qitishga qaratilgan demak dasturlar modul bilan chair. Albatta chairda o'quv soatlari hajmi katta bo'lganligi uchun demak kamida 90 soat. Bu yerda albatta moliyalashtirish hajmi ham kattaroq, demak Yevropa ittifoqi tomonidan beriladigan grant mablag'i 50 ming yevroni demak tashkil etadi. Bu mablag' demak mana shu kamida 90 soatlik fanni o'qitishga o'sha fanni o'quv uslubiy ta'minotini yaratishga, darslik va qo'llanmalar chop qilishga, kerak bo'lsa maqola chop qilishga, xorijiy universitetlarga safar qilishga, demak xorijiy universitetlarning kutubxonalarida ishlab kelish maqsadlariga yo'naltirilishi mumkin. Va keyingisi, demak Center of Excellence, ya'ni ilg'or tajribalar markazi deb tarjima qilamiz o'zbek tilida. Bunda demak endi o'zini nomi bilan markaz loyihasi, markazni ta'sis etuvchi loyiha. Buni ichida o'quv jarayoni bo'lishi mumkin. Buni ichida demakki aytaylik tadqiqotlar olib borilishi mumkin yoki buni ichida ma'lumotlar, informatsiya tarqatish, demakki keng jamoatchilikka u yoki bu sohadagi eng yangi ma'lumotlarni yetkazib berishga qaratilgan faoliyatni o'zining ichiga olishi mumkin. Bu grant dasturlarining hammasini demakki davomiylik muddati 2 yil. 3 yilda demakki joriy yilning 1 sentyabridan boshlanadi va demakki 3 yil o'tgandan keyin oxirgi yilni 31 avgustida demakki nihoyasiga yetadi. Bundan tashqari demak boshqa sohalardagi jamoaviy yo'nalishlar, dastur yo'nalishlar ham bor. Bular teacher training degan faoliyat, ya'ni muayyan bir sohadagi fanlarni o'qituvchi o'quv jarayonini ta'minlovchi asosiy universitet, demak o'zining filiallarida yoki turdosh bo'lgan boshqa oliy ta'lim muassasalarini o'qituvchilarini demak o'qitish kerak. Masalan aytaylik, Toshkent davlat yuridik universiteti huquq sohasida O'zbekistondagi markaziy tayanch oliy ta'lim muassasasi va viloyatlarda ham mana shu yuridik sohaga ixtisoslashgan fakultetlar yoki oliy ta'lim muassasalari bor. Demak, mana shu viloyatlardagi periferiyadagi o'sha universitetlarni yoki fakultetlarni o'qituvchilarini o'qituvchi, ya'ni ularni malakasini oshiruvchi alohida kurslar ta'sis etilishi mumkin. Demak, bu mana shu Jan Monnet Teachers Training degan dastur doirasida. Buni moliyalashtirish hajmi 300 ming yevro. Bu demak Yevropa ittifoqi tomonidan beriladigan maksimum demak mablag'. Va oxirgisi bu juda ham muhim bo'lgan grant yo'nalishi Jan Monnet Networks degan demak grant dasturi. Bu dastur doirasida endi demak boshqa xorijiy oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlik o'rnatiladi. Aytaylik, o'sha 2 yoki 3 Yevropa universitetlari yoki qo'shni Markaziy Osiyo universitetlari bilan birgalikda network hamkorlik tarmog'i ta'sis etilgan holatda u yoki bu fanlarni birgalikda o'qitish yoki biror-bir sohada ma'lum bir tadqiqot ishlarini birgalikda olib borish mana shu grant dasturi orqali amalga oshirilishi mumkin. Buni ham davomiylik demak 3 yil va moliyalashtirish hajmi 300 ming yevroni tashkil etadi. Yuqoridagi 1-chi, 2-chi, 3-chi grant dasturlari demak modul uchun chair va center uchun xalqaro hamkorlar demak shart emas. Bu unilateral, ya'ni bir tomonlama tayyorlanadigan va amalga oshiriladigan grant dasturlari. Buni har bitta universitet o'zining ixtiyoridan kelib chiqqan holatda faqat o'zi tayyorlaydi, faqat o'zi demak taqdim qiladi va o'zi mana shu loyihalarni amalga oshiradi.
Oxirgi ikkinchi ikkita grant loyihalari esa endi bu xorijiy hamkorlar bilan birgalikda tayyorlanish kerak, amalga oshirilish kerak. Demak, bu konsortium, ya'ni universitetlar aro konsortium tuzgan holatda komanda bo'lib, demak, birgalikda jamoa bo'lib mana shu grant loyihasida ishtirok etish kerak, grant loyihasini tayyorlash kerak va birgalikda amalga oshirish kerak. Onda demak mana shu jamoani aloqada o'taman. Bu xususiyatlar shundan iboratki, mana shu jamoani loyihalarni boshqa Yevropa ittifoqining boshqa grant dasturlaridan ajratib ko'rsatuvchi demak o'ziga xos xususiyatlarni namoyon etadi. Birinchisi demak mana shu jamoani grant loyihalari bu bir tomonlama tayyorlanadigan yuqorida aytilgandek unilateral, ya'ni bitta universitet tomonidan tayyorlanib topshiriladigan loyiha. Buning uchun xorijiy yoki mahalliy partnerlar, sheriklar kerak bo'lmaydi. Ular bilan demak muzokaralashuv, ular bilan demak qanaqadir bitimlar kelishuvga erishish, ular bilan birgalikda loyiha tayyorlash, demak o'sha vazifalar taqsimoti, mablag'lar taqsimoti bu yerda bo'lmaydi. Bu faqatgina bitta universitetni aytaylik o'sha mualliflik loyihasi desak bo'ladi. Ikkinchisi demak bu loyihalar mana bitta universitet tomonidan topshirilayotganligi uchun o'sha universitetni eng muhim ehtiyojlarga yo'naltiriladigan, o'sha universitetni muayyan bir demak maqsadlarni amalga oshiruvchi loyiha hisoblanadi. Endi boshqa loyihalarda aytaylik o'sha capacity building loyihalarida bir nechta universitet, kamida demak o'sha 6 ta universitet, xorijiy universitetlar, ular hammasi o'zaro vazifalarini demak belgilab olish kerak, bo'lib olish kerak. Hammasini o'zini maqsadi, o'zini demak ustuvorliklari, prioritetlari, manfaatlari bo'ladi va bu manfaatlar doirasida uzoq muzokaralashuv ishlari olib borilishi kerak. Bu jamoani loyihasida unaqa demakki holatlar ko'zga tashlanmaydi. Bu faqatgina bitta universitet tomonidan o'sha universitetni ehtiyoj uchun yo'naltirilgan manzilli loyiha deb atasak bo'ladi. Bundan keyin demak bu jamoani grant loyihalari faqat bitta oliy ta'lim muassasasi tomonidan boshqariladi. Bu degani demak o'sha ko'p tomonlama boshqaruv berdi mavjud emas. Bitta universitet mana shu loyihalarni ham moliyaviy ham demak tashkiliy tomonidan boshqargani uchun bu grant loyihalarini xohlagan paytda o'zgartirish mumkin ma'lum bir doirada va uni demak o'sha aytaylik moliyaviy resurslarni qayta taqsimlash yoki maqsadga muvofiqroq bo'lgan holatda yo'naltirish demak imkoniyatlari mavjud bo'ladi. Va yana bitta muhim jihati bu jamoani grant loyihalari mana shu manzilli va mualliflik loyihalar bo'lgani uchun ixcham kompakt loyihalar bo'lgani uchun buni natijalari nihoyatda tez ko'rinadi, tez qo'lga kiritiladi. Aytaylik yangi fanlarni o'qitish yoki yangi adabiyotlarni yaratish yoki aytaylik biror bir muammoni ilmiy tadqiq qilish bu hammasi tezda o'zini natijasini beradigan holat yuzaga keladi. Xo'p, endi demak mana shu grant loyihalarini tayyorlayotgan paytda, jamoani loyihalarni tayyorlayotgan paytda nimaga ko'proq e'tibor berish kerak? Albatta, birinchi navbatda demak mana shu grant loyihalari e'lon qilingan paytda deadline, ya'ni oxirgi demak muddat ko'rsatilgan bo'ladi. Shu muddat odatda 4 oy yoki 3 oy davom etadi. Shu muddat ichida loyihalar tayyorlanishi kerak va ertaroq iloji boricha ertaroq demak Yevropa ittifoqining tenderlar saytiga, portaliga yuklanishi kerak. Oxirgi paytlarda demak shu deadline yaqinlashgan paytda demak hujjatlarni yuklash biroz texnik nuqtai nazardan qiyinroq bo'ladi, chunki sayt juda katta yuklama bilan intensiv demak ishlayotgan bo'ladi. Shuning uchun iloji boricha ertaroq loyihalarni tayyorlab, ularni topshirish kerak, demak bu maqsadga muvofiq. Endi demak mana shu tanlovga oid bo'lgan hujjatlari bilan albatta erinmasdan batafsil tanishib chiqish kerak. Mana bu yerda o'sha call for proposals 2023 demak bu Yevropa ittifoqining rasmiy jurnali Journal Official'da 23 noyabr kuni e'lon qilingan. Bu hujjatda demak bu arizalar uchun tanlovda asosiy muhim tamoyillar yoki muhim jihatlar ko'rsatilgan bo'ladi. Albatta bu narsani o'qib chiqish kerak. Grant loyihalar tayyorlayotgan paytda bu juda muhim ahamiyatga ega. Demak, bundan tashqari har yili grant tanlovlari e'lon qilingan paytda o'sha
program guide'ydi. Guideline ham bir yerde e'lon qilinadi. Mana shu slaydda demak linklarni ham berib qo'yibman. Demak, hozirgi biz uchun kerak bo'ladigan link mana shu Erasmus Plus program guide 2025. Bu demak mana shu guide'da application formalarini to'ldirish bilan bog'liq bo'lgan. Aytaylik, o'sha grant loyihalarini maqsad va vazifalarini qanday demak belgilash kerak va boshqa masalalar o'zini aksini topgan bo'ladi. Ya'ni boshqacha aytganda, bu yerda demak muayyan bir tavsiyalar, muayyan bir demak belgilar, ishoralar mana shu guide'da o'zini aksini topgan bo'ladi. Bu ishoralarni albatta diqqat bilan o'qib chiqqan holatda o'sha ishoralarni topish kerak, o'sha ishoralarni e'tiborga olish kerak. Bu demak grant loyihalarini tayyorlashni muvaffaqiyatini bitta garovi, bitta demak sizlardan bittasi. Xo'p, endi demak mana shu grant loyihalarini tayyorlayotgan paytda bizni demak shu O'zbekistonning mutaxassislari qiynaydigan bitta tomoni bor, bitta jihati bor. Mana shu loyihalarni tayyorlagan paytda shu ariza formasida, application formada metodologiya degan yoki metodologiya degan qismi bor. Bu metodologiya qismida ko'pincha shu biz shu joyda azgina qo'qinamiz, shu joyda azgina demak zaifligimizni namoyon qilamiz. Demak, mana shu grant loyihalarini amalga tatbiq etishni metodologiyasini mukammal ishlab chiqish kerak. Qanaqa metodlar asosida shu grant loyihalarida ko'zlangan maqsad va vazifalar, demak, vazifalarga erishiladi. Demak, mana shu tomoniga jihatiga katta e'tibor berish kerak. Va mana shu holat uchun, mana shu jihatlar uchun 100 ballik tizimdan 25 ball demak bor shu masalaga, shu sohaga ajratiladi. Undan tashqari, demak shu grant loyihasini topshirayotgan oliy ta'lim muassasasini ilmiy salohiyati, moddiy potensiali, demak inson resurslariga 25 ball qo'yiladi bu 100 ballik tizimdan. Demak, o'sha oliy ta'lim muassasasi qanchalik nufuzli, oliy ta'lim muassasasi qanchalik shu ilmiy salohiyatga, demak yoki inson resurslariga egaligini albatta grant loyihasida ariza formasida, application formada to'liq aks ettirish kerak. Bu narsa, demak o'sha oliy ta'lim muassasasini nufuzi, unga ajratilgan kredit yoki ishonchni tasdiqlash uchun xizmat qiladi. Bundan tashqari, grant loyihasini topshirayotgan shaxs yoki komandani akademik salohiyati, aytaylik, o'sha model bo'lsa, model liderni, demak, janmoni chair bo'lsa, o'sha chairmanni, chairholderni, demak, akademik salohiyati, ma'lumotli tajribasi, publikatsiyalari 25 ball bilan demak baholanadi. Bu degan narsa, demak, o'sha grant loyihasini topshirayotgan inson shaxsni, demak, professorni, professor ma'lum bir ma'noda, demak, yutuqlarga erishgan, dunyoda, demak, tanilgan yoki respublikada tanilgan shu akademik nufuzga ega bo'lgan shaxslar bo'lishi kerak. Endi bu qanday aniqlanadi? Mana shu grant loyihasi topshirilgan paytda grant arizasini, grant shaklini, ariza shaklini oxirida, application formani oxirida CV'lar ilova qilinadi. O'sha CV'da kirkunga deydi. Demak, o'sha liderni, mana shu grant loyihasida ishtirok etuvchilarga oid bo'lgan hamma ma'lumotlar, qayerda o'qigan, demak, qanaqa ilmiy darajada yoki unvoni bor, qachon ilmiy ishni himoya qilgan, qanaqa demak publikatsiyalar bor. Shu narsa to'liq o'zining aksini topadi va bu alohida 25 ballik tizim bilan baholanadi. Va oxirgisi, bu ham muhim narsa, demak, mana shu loyihalarni mazmun mohiyati, g'oyasi, oliy ta'lim muassasasi yoki mamlakat uchun dolzarbligi, muhimligi, grant mablag'lariga, grant maqsadlariga demak muvofiqligi albatta muhim ahamiyatga, va bu ham 25 ball, 25 ballik demak ballardan baholanadi. Bu albatta bularni bilish nihoyatda muhim narsa. Hozir hamma sohada bo'lgani kabi mana shu jamoaviy grant loyihalari doirasida ham raqobat nihoyatda yuqori. Mana shu har 25 ballik tizimdan bor yo'g'i 2 ball yo'qotish mumkin agarki grant loyihalarini muvaffaqiyatli bo'lishini demak xohlagan holatda mana shu bor yo'g'i 2 ball demak yo'qotish huquqiga egamiz. Undan oshig'i demak ballni yo'qotishga haqqimiz yo'q. Aks holatda biz tayyorlagan grant loyihalari raqobatga bardosh bera olmaydi va Yevropa Ittifoqi tomonidan tanlab olinmasligi mumkin.
Xo'p, endi demak bu yerda yana bitta muhim tavsiya, demak mana shu grant loyihalarini tayyorlagan paytda albatta real, aniq, konkret maqsadlar qo'yish kerak. Juda ko'p vazifalarni, juda ko'p ish yuklamasini o'zimizga olmasligimiz kerak, chunki grant yutish bu albatta bu yaxshi narsa, lekin eng muhimi mana shu grant yutib olingandan keyin uni implementatsiya qilish, uni realizatsiya qilish, ijrosini ta'minlash. Shuning uchun keyinchalik o'zimizga ishimizni qiyinlashtirmasligimiz uchun mana shu grant doirasida, grant loyihasida aniq, oson, qulay va albatta real konkret maqsad va vazifalarni o'zimizni oldimizga qo'yishimiz kerak va grant loyihasida aks ettirishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, endi mana shu grant loyihasida tayyorlayotgan paytda birinchi narsa, birinchi muhim qadam bu albatta mana shu grant loyihasi uchun g'oya kerak. Mana shu grant loyihasini dastlab o'sha konsepsiyasini yaratish kerak. Bu konsepsiyani aytaylik, o'sha yillar davomida o'ylab yurish kerak, nima qilish kerak, qanaqa yangi fanni kiritish kerak yoki mavjud bo'lgan fanni qanaqa yangi metodika bilan, qanaqa bir innovatsion yangi usulda o'qitish kerak. Mana shu bu juda ham muhim narsa, chunki hamma narsani boshlanishi albatta bu g'oya, bu bizni tafakkurimizdagi yoki bu fikr. Hamma narsa demak mana shu g'oyadan boshlanadi va albatta grant loyihalari milliy yoki mintaqaviy yoki global miqyosdagi dolzarb masalaga qaratilgan bo'lishi kerak yoki o'sha dolzarblik xususiyatiga ega bo'lishi kerak. Albatta bu mamlakatimizda yoki oliy ta'lim muassasasini shu ilmiy salohiyatini yuksaltirishga xizmat qiladigan demak loyiha bo'lishi kerak. Xo'p, endi bu grant loyihalar haqida men umumiy ma'lumotlar berib o'tdim. Endi bevosita amaliy qismiga o'tamiz. Aynan mana shu grant loyihalari qanday tayyorlanadi, grant ariza formalari, ariza shaklida qanday to'ldiriladi, application formini to'ldirish prosedurasi qanaqa va nimalarga e'tibor berish kerak. Mana shu masala bo'yicha demak amaliy qismiga o'tamiz bugungi ma'ruzani. Demak, birinchi qiladigan ishimiz nimadan boshlash kerak demak. Yevropa Ittifoqini tanlovlar yoki tender portaliga, tenderlar saytiga, tanlovlar o'tkazuvchi demak saytiga kirishimiz kerak bo'ladi. Bu demak sizlarga ko'rinayotgan bo'lsa yoki ko'rinmayotgan demak bu Yevropa Ittifoqini mana shu rasmiy sayti. Bu yerga demak mana bu link orqali kiriladi. Erasmus Plus programda demak mana shu Yevropa Ittifoqi info funding tenders degan demak saytga kirishimiz kerak bo'ladi. Shu saytga kirganimizdan keyin demak biz Yevropa Ittifoqini tenderlar o'tkazuvchi platformasida demak hozir bo'lamiz, kirgan bo'lamiz. Demak mana shu tenderlar portalidan biz o'zimiz uchun kerak bo'lgan aytaylik capacity building yoki Erasmus Plus yoki aytaylik mana shu zamonaviy yo'nalishdagi o'zimizga kerak bo'lgan call for proposalni, ya'ni tanlovni demak tanlashimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun mana bu sariq rangni ichidagi find call for proposals degan joyini demak bosishimiz kerak va bizda mana shu kerakli bo'lgan tanlovni, kerakli bo'lgan loyiha dasturini demak qidirish imkoniyati paydo bo'ladi. Xo'p, mana bu yerga demak biz keyingi qadam sifatida o'sha Jan Moni bizga kerak bo'lgani uchun Jan Moni loyihasini tanlaymiz. Aytaylik bu yerga aytaylik boshqa bir grant dasturlar kerak bo'lsa uni ham yozishimiz mumkin. Masalan aytaylik o'sha Mariya Sklodowska Curie yoki bo'lmasa capacity building demak o'zimizga kerakli bo'lgan dasturni, demak grant dasturini nomini kiritamiz. Bizga Jan Moni kerak bo'lgani uchun mana Jan Monini kiritdik. Undan keyingi qadam demak bizni bevosita Jan Moni tanlovlariga olib boradi va bu yerda biz o'zimizga kerak bo'lgan yuqorida aytilgan Jan Moni dasturi doirasidagi bir nechta yo'nalishni bittasini tanlashimiz kerak. Masalan aytaylik modulni yoki uni tepasida chair turibdi. Chairni tanlashimiz kerak bo'ladi va tanlab tanlov tugmasini bosganimizdan keyin demak mana shuni ustiga bosganimizdan keyin bizni bevosita mana shu application forma joylashgan yoki o'sha ariza shaklini to'ldiruvchi keyingi etapga demak bizni olib o'tadi. Bu yerda demak mana shu qizilni ichiga olib qo'yilgan Jan Moni actionni
demek bos bos adıgın bosayık, tükmeçen bos adıgın bosayık. Bizde demek ki mana start submission yani application formunu arıza şeklinde demek topşırış boyunca prosedürü demek proses başlanırken buladı. Bir yerde uşa start tükmesini demek bosışıbıran demek indi bir vasitte application formunu ayarlar demek online honatta ve topşırış jarayonu başlanır. Confirmation qilamiz. Keyingi etapda va endi biz o'zimizga mana shu o'zimizni har birimizni o'zimizga alohida accountimiz bo'lish kerak. Masalan, mana o'zimda demak Yevropa ittifoqini kinderlar portalida o'zimda shaxsiy accountim bor. O'zimni shaxsiy accountim orqali loyihani o'zim topshirmoqchi bo'lgan loyiha uchun alohida account ochaman. Demak, bu yerga demak o'sha albatta email elektron pochta orqali bu yerga kiriladi. Albatta bu yerda demak password, ya'ni aytaylik parol orqali, kalit so'z orqali keyingi katta mana demak uni kiritish orqali bevosita biz mana yuqorida qizilning ichida turibdi funding submission service. Demak o'sha application formani topshirish xizmatini demak ichiga kirgan bo'lamiz. Va bu yerda bevosita endi application formani to'ldirish prosesi boshlanadi. Bu yerda e'tibor beradigan muhim narsa, biz demak qaysi oliy ta'lim muassasasini nomidan topshirayotgan bo'lsak, albatta ular hammasi institutsional grantlar hisoblanadi, ya'ni biror bir oliy ta'lim muassasasini nomidan topshirilishi kerak. Mana har bir oliy ta'lim muassasasining 9 ta raqamdan iborat PIC kodi, personal identification code degan demak raqamlari bor. Mana shu raqamni kiritishimiz bilan bizni oliy ta'lim muassasasiga, tashkilotimizga tegishli bo'lgan hamma informatsiyalar demak databazadan chaqirib olinadi. Xo'p, mana PIC kod kiritildi. Bu yerda demak Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetini demak nomidan applicant formani demak topshirish jarayoni boshlandi. Bu yerda demak application forma ikkita qismdan iborat. Bittasi part A deyiladi, A qismi bu administration part. Faqatgina onlayn to'ldiriladigan demak qismi. Bu yerda shu oliy ta'lim muassasasiga oid bo'lgan informatsiyalar yoki o'sha demak application formani topshirayotgan shaxsga oid bo'lgan ma'lumotlar demak yoziladi administration part A qismida. Va bu yerda yana ikkinchi qismi bor. Bu demak mana bu sarig'ni ichida yozib qo'yibmiz part B. Bu endi bevosita application formani o'zi loyihani demak bayon qilinishi, loyihani demak Word formatdagi Word formatda biz loyihani arizaga o'zining shakliga muvofiq holatda to'ldirib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda demak o'sha B qismini, B formani demak biz yuklab olishimiz kerak. Bu B forma ikkita qismdan iborat bo'ladi. Bittasi demak o'sha description, ya'ni loyihani bayon qilish. Ikkinchisi demak loyihani smetasidan iborat bo'lgan o'sha calculation deb ataladigan fayl, Excel fayl, demak Worddagi description, ikkinchisi demak Exceldagi demak calculation smeta. Mana shu ikkita qismdan iborat bo'lgan B qismini demak yuklab olishimiz kerak bo'ladi va endi ularni avtonom holatda to'ldirib tayyor bo'lgandan keyin uni mana shu saytni demak oxirida submission degan joyda yuklab qo'yishimiz demak kerak bo'ladi. Xo'p, endi calculation ya'ni smeta haqida sal kechroq gapirib o'tamiz. Bu yerda demak mana shu prezentatsiyaning oxirgi ikkita slaydi juda ham muhim, mana shu byudjetni ishlab chiqishda mana bizda demak Yevropa ittifoqining tartib qoidasiga ko'ra muayyan bir demak o'quv soatlari yuklamasi bor va unga to'lanadigan muayyan bir demak haq ya'ni to'lovlar hajmi bor. Mana aytdik modulda kamida 40 soat demak u yoki bu fan o'qitilishi kerak. 40 soatni demak 3 yilga ko'paytirsak 120 kelib chiqadi. 120 degani 120 soat degani bu demak unga muvofiq keluvchi xarajatlar smetasi ajratilgan mablag'
11.5 ming evroni tashkil etadi. Bu eng minimum, demek ki olinishi mumkin bo'lgan mablag'. Endi biz albatta kattaroq mablag'ni oladigan bo'lsak, endi demak mana shu soatlar sonini kamida 331 soatga demak ko'tarishimiz kerak, oshirishimiz kerak. Mana maksimalni 30 ming yevro olishimiz uchun biz demakki bitta fanni demakki kamida 331 soat, demak 7ga 110 soat taxminan hajmida biror bir fanni o'qishimiz kerak bo'ladi. Demak bu O'zbekiston uchun mo'ljallangan standart, boshqa mamlakatlarda bu kalkulyatsiya, bu demak proporsiya boshqacharoq bo'lishi mumkin, lekin ayni O'zbekiston uchun mana shu proporsiya qabul qilingan. Demak kimdir model bo'yicha loyiha tayyorlayotgan bo'lsa, mana shu soatlar hajmiga albatta e'tibor berish kerak. Xo'p, undan keyingisi mana chairda eng kamida 90 soatlik bir fanni o'qish kerak deyapmiz. Bu minimum ko'rsatkich, kamida 90 soat. 90 soatni demak 3 yilga ko'paytiradigan bo'lsak 270 soat bo'ladi. 270 soat uchun ajratiladigan demak grant mablag'i 21 ming yevroni tashkil etadi. Xo'p, endi biz albatta ko'proq mablag'ni olishga harakat qilamiz. Demak maksimal 50 ming yevro olish uchun u yoki bu fanni yoki ikkita fanni bir-biriga bog'liq bo'lgan ikkita fanni demak 3 yilda kamida 721 soat o'qitishimiz kerak. Ya'ni bu demak taxminan yiliga 240 soatni demak tashkil etsa kerak. Umuman olib aytganda shu soatlar hajmida u yoki bu fanni o'qitish deganda shu fanni demak ma'ruzalari, ma'ruza soatlari, demak seminar soatlari, mustaqil ish uchun beradigan soatlar, bular hammasi birgalikda demak mana shu 3 yilning ichida 721 soatga teng bo'lish kerak. Demak bu maksimum ko'rsatkich. Xo'p. Bu demak mana shu grant loyihalarini topshirish bilan bog'liq bo'lgan, uni tayyorlash bilan bog'liq bo'lgan protsessual yoki prosedural masalalar edi. Endi demak bevosita application formani o'zida application formani qanday to'ldirish kerak, ya'ni bizga kerakli bo'lgan B partni description qismini demak to'ldirishga harakat qilamiz. Mana shu masala bo'yicha batafsil chuqurroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Gulshodin, mani yaxshi eshityapsizmi? Mani eshityapsizmi? Ha, yaxshi eshitilyapti. Haydar aka, bemalol davom ettirishingiz mumkin. Xo'p. Bey, mana application B'ni, demak, o'sha description qismi Erasmus Plus program application form partda. Ko'rindi, hammasi joyida. Hammasini demak ko'rinyapti, bu Word holatida turibdi, Word holatida shu holatda demak yuklanadi. Mana shu grantlarni tayyorlash bilan bog'liq bo'lgan, grantlar tanlovlarda ishtirok etish bilan bog'liq bo'lgan eng muhim hujjat mana shu. O'sha 100 ballik tizimda ayni mana shu B qismi, ya'ni description qismi baholanadi. Boshqa qismlar unchalik muhim ahamiyatga ega emas. Grantni demak taqdiri mana shu application formani mana shu shaklni qanday to'ldirishga bog'liq. Xo'p, buni demak yuklab oldik. Buni avtonom holatda o'zimizning kompyuterimizda alohida demak mustaqil to'ldirishni boshlaymiz. Bu yerda demak mana shu yerdan boshlanyapti. Demak, bu yerda administrative form part A deyapti. Demak, bu yuqorida aytganimdek onlayn holatda tender portalni o'zida to'ldiradigan qismi. Buni bizga demak ahamiyati yo'q, bizga demak daxlir joyi yo'q. Mana bizga demak tegishli qismi mana technical description part B. Xo'p, mana shu yerdan boshlanadi. Demak, bu yerda loyihani nomi yozilishi kerak. Project title, undan keyin o'sha loyihani demak qisqa nomi, abbreviaturadan iborat, aytaylik o'sha qisqa nom berilishi kerak, chunki keyingi Yevropa ittifoqi komissiyasi bilan yozishmalarda mana shu qisqartirilgan nom asosan ishlatiladi. Va bu yerda yana bir demak muhim shaxs koordinatorni demak kontaktlari kiritilishi kerak. Aytaylik o'sha koordinator bu modul liderini o'zi bo'lishi mumkin yoki shareholderni o'zi bo'lishi mumkin yoki oliy ta'lim muassasasini demak xalqaro bo'limida ishlaydigan biror bir mas'ul odam bo'lishi mumkin. Endi ko'pincha shu modul lider yoki shareholder mana shu application formani
tayyorlagan shaxsni o'zini demak nomi belgi kiritiladi aksariyat holatlarda. Chunki bu o'sha ham oliy ta'lim muassasasini ham shu grant holderni grant applicantni bu mualliflik ishni faqatgina o'sha shaxsga tegishli bo'lgan demak bu grant loyihasi hisoblanadi. O'sha shaxs demak bu grant loyihasini ijrosi uchun asosiy javobgar mas'ul demak shaxs hisoblanadi. O bir yerda endi demak project summary. Bu yerda bunga nimalarni kiritish kerak? Mana shu loyihani nomi aytaylik u yoki bu fanni demak o'qitish. Bizda loyihamiz nomi Yevropa ittifoqi huquqini o'qitish bo'lgan. Mana shu loyihani nomi, loyihani asosiy maqsadi qisqa. Asosiy faoliyat yo'nalishlari, o'ziga xos xususiyati va muddati davomiyligi. Bu loyiha demak o'sha 36 oy, ya'ni 3 yil davom etadi. Bu loyiha demak mana shu asosiy maqsadi shu fanni yangi fanni o'qitish yoki mavjud bo'lgan fanni yangi metodika asosida o'qitish. Demak bu loyihaning asosiy faoliyati o'qitish va mana shu fanni o'quv adabiyotlar bilan ta'minlash kabi demak masalalarni bu yerda yoritish mumkin. Bundan keyingisi demak mana shu background yoki general objectives. Mana shu fanni o'qitishni asosiy sabablari, demak, birorta yangi fanni yoki mavjud bo'lgan fanni o'qitish holati bu fan oldin bormidi yoki yo'qmidi? Shunga o'xshash, shunga turdosh bo'lgan fanlar o'qitilayotgan edimi yoki bu umuman yangi turdagi fanmi? Demak, bu yangi fan bo'lsa, shu fanni kiritishning sabablari, biror ixtisoslik yo'nalishida mutaxassislar tayyorlashdagi ahamiyati. Aytaylik, o'sha ta'lim va mehnat bozori o'rtasidagi boshqonni to'ldirib olishi. Yoshlarni ish topishga ko'maklashish, fanni fundamental rivojlantirishga ko'maklashish kabi demak holatlar mana shu joyda yoritilishi kerak. Endi ko'pincha savol shunaqa qo'yilganda shu demak forma to'ldirayotgan odamlar o'zi bu yerga nimani yozsamikin deb o'ylanib qolishadi. Shuning uchun demak men u yoki bu o'zimni tavsiyalarimni berib o'tib ketyapman. General objectives asosiy maqsadni yoki maxsus spesifik maqsadlarni yoritayotgan paytda albatta yuqorida men eslatib o'tgan, qayd etib o'tgan hujjatlarni bir qarab qo'yish kerak. O'sha aytaylik call for proposals degan hujjatni yoki guideline'ni bir nazar tashlab qo'yish kerak. O'sha yerda demak umumiy maqsadlar va maxsus maqsadlar demak haqida ishoralar bor. Bo'lganda demak bu umumiy maqsadlarni belgilab oldik. Endi aytaylik maxsus maqsadlar yoki vazifalar va ehtiyojni demak bu yerda yoritish kerak bo'ladi. 1-2 demak bandni ushbu fanni yoki tadqiqotni olib borish uchun ehtiyojning mavjudligi, O'zbekistondagi mintaqadagi global o'zgarishlar oqibatida yangi ehtiyojlarni kelib chiqqan bo'lishi yoki hozirgi raqamlashtirish sharoitida qanaqadir demak faoliyatni turlari o'zgaryapti demak yoki integratsiyalar, yangi global tartibot, xalqaro uzatishlar, qo'shimcha qiymat zanjiridagi o'zgarishlar, eksportning rejimidagi o'zgarishlarni e'tiborga olinishi demak bu yerda demak tavsiya etiladi. Ya'ni u yoki bu o'zgarishlarni oqibatida qanaqadir bir yangi ehtiyojlar paydo bo'lishi mumkin. Mana shu ehtiyojlarni tahlil qilayotgan paytda albatta o'sha ehtiyojlarni paydo bo'lishiga sabab bo'lgan tashqi yoki ichki omillar demak mana shu tahlilda o'zini aksini topish kerak. Va bu albatta maxsus maqsadlar. Yuqorida yoritilgan demak mana shu ehtiyojni qondirishga demak qaratilgan bo'lishi albatta bu yerda bayon etilishi kerak bo'ladi. Xo'p, undan keyingisi mana shu loyiha boshqa bir faoliyatni yoki boshqa bir innovatsiyalarni qay darajada to'ldiradi degan demak savol qo'yilyapti 1-3 bandda. Bu yerda endi demak ushbu loyiha muayyan bir yo'nalishdagi islohotlarga, bajarilgan ishlarga, ta'limot hosilligi sohasida erishilgan yutuqlarga yana qanday yangilik olib kiradi degan masalani yoritish kerak. Ya'ni shu paytgacha nima ishlar qilindi-yu, endi bu loyiha doirasida demak yana qanaqa boshqa ishlar, yangi ishlar qilinishi mumkin va keyingi demak bosqichda mana shu loyiha qanday yutuqlarni taqdim qila oladi degan demak savol berdi yoritilishi shart. Undan keyingi bandi demak bu 2-1 project design and implementation. Bu endi 25 ballik tizimda alohida baholanadigan qismi. Bu birinchi navbatda o'sha loyihani konsepsiyasini yoritish kerak. Albatta bu yerda loyihani konsepsiyasini yaxlitligiga e'tiborni qaratish kerak bo'ladi.
bir butunlikdagi mohiyati, demak bu yerda asosiy benefitsiarlar bu loyihadan kim manfaat oladi? Bu universitetmi, mamlakatmi yoki shu ma'lum bir darajadagi target gruppalar deymiz, aytaylik talabalarni faqat o'zimni yoki professor o'qituvchilarni benefitsiarlarni albatta ko'rsatib o'tish kerak bo'ladi. Undan keyin demak shu loyihani nimaga yo'naltirilganligi loyihani amalga oshirish metodlari, demak bu yerda metodologiya haqida gap ketyapti. Bu ancha qiyin qismi. Loyihani amalga oshirish metodlari, jumladan o'qitish va tadqiqot metodlari yoritiladi. Endi bu zamonaviy loyihalari asosan o'qitishga qaratilgan bo'lganligi uchun yoki tadqiqotga qaratilgan bo'lganligi uchun aynan shu metodlardan, demak o'sha loyihani amalga oshirish metodlari sifatida bitta tur sifatida yoritilishi mumkin. Lekin aslida bu yerdagi aynan mana shu loyihani implementatsiya qilish maqsadidagi ishlatiladigan demak metodlar yoki metodologiya demak bu yerda yoritilish kerak. Xo'p, undan keyingisi demak 2.1.2 band project management, proyektni boshqarish, quality assurance, monitoring, evaluation strategy. Demak mana shu loyihani demak boshqaruv bilan bog'liq bo'lgan, uni sifatini ta'minlash bilan bog'liq bo'lgan, monitoring qilish yoki baholash bilan bog'liq bo'lgan masalalar o'zini aksini topish kerak bo'ladi. Demak bu yerda nimani tavsiya qilamiz? Ayni mana shu loyihani boshqarish uchun kerak bo'ladigan moddiy yoki insoniy salohiyatni bu yerda yoritish kerak. Loyihaga demak ishtirok etuvchilarning ilmiy salohiyati aytaylik o'sha 4 ta odam ishtirok etgan bo'lsa, 4 ta odamni aytaylik o'sha ilmiy darajalari, ilmiy unvonlari o'rtacha yoshi masalan bu yerda albatta yana bitta narsaga e'tibor berish kerak. Agarki loyihada bir nechta odamlar ishtirok etayotgan bo'lsa, gender tenglik degan masala bor. Demak, o'sha gender tenglik faktoriga ham, omiliga ham e'tibor qaratib qo'yish kerak. Bu loyihani amalga oshirish bosqichlari oyma-oy yoki o'sha kvartal-kvartal yoki semestrlar kesimida demak ifoda etilishi kerak. Loyiha qanday usulda, qanday shaklda amalga oshiriladi? Va sifatni ta'minlash mezonlari aytaylik o'sha fanni o'qitishdan bog'liq bo'lgan baholash tizimi yoki o'sha aytaylik talabalar o'rtasida feedback deymiz, demak so'rovlar o'tkazish orqali demak mana shu sifatni aniqlash mumkin bo'ladi. Endi monitoring qilayotgan paytda monitoringni aytaylik ichki monitoring bo'lishi mumkin yoki tashqi monitoring bo'lishi mumkin. Ichki monitoringda aytaylik o'tma ya'ni oliy ta'lim muassasasini o'zi demak amalga oshirish mumkin yoki o'sha loyiha a'zolarini o'zlari shu ichki monitoringni tashkil etishlari mumkin bo'ladi. Endi tashqi monitoringda aytaylik o'sha tashqaridan xolis bo'lgan odamlarni jalb qilgan holatda qanchalik shu loyiha amalga oshirilayotganligini baholash yoki monitoring qilish tashkil etilishi mumkin. Bu demak hammani o'zini ixtiyoriga bog'liq bo'lgan holat, hamma o'zi xohlagan monitoring tizimini demak tanlash mumkin. 2.1.3 demak band project teams staff yoki ekspertlar haqida ma'lumot. Bu yerda endi demak modul bo'layotgan bo'lsa, albatta birinchi modul leader yoki shareholder demak kimligi, demak tashkilot nomi va uni mana shu loyiha doirasida nima ishni amalga oshirishi. Demak, o'shada mana holatimda shareholder yoki loyiha koordinatori man bo'lsam, demak mana loyiha amalga oshirilayotgan oliy ta'lim muassasasi va man bu yerda asosiy ma'ruzachi sifatida demak ishtirok etaman va boshqa demak ishtirokchilar aytaylik assistent bo'lishi mumkin, yordamchi o'qituvchilar yoki seminar o'qituvchilari, ular ham demak mana shu oliy ta'lim muassasasini nomini yozishadi va o'zlariga tegishli bo'lgan funksiyani, vazifani bu yerda aks ettirish kerak. Xo'p, keyingi bandimiz outside resources, ya'ni mana shu tashqaridan olinish mumkin bo'lgan mablag'lar, demak bu taalluqli bo'lmasligi mumkin. Agar siz boshqa bir homiy tashkilotlar bilan UNDP yoki Ebr jamg'armasini aytaylik mana shu grantni bir qismini moliyalashtirish bo'yicha ulardan qanaqadir mablag' olayotgan bo'lsangiz, mana shu holatlarda bu joyga o'sha tashqaridan olinayotgan mablag'ni yozib qo'yish kerak bo'ladi. Va undan keyingisi bu demak financial management bilan bog'liq bo'lgan cost effectiveness, bu jamg'arma chairiga, modulga va sentrga ham taalluqli bo'lmagan qismi 2.5 bandi bor. Bu risk management, mana shu loyihani amalga oshirishga xalaqit beruvchi qanaqadir demak xavflar yoki tahdidlar bormi degan savolga demak javob berish kerak bo'ladi yoki javob bergan yaxshiroq. Agarki tahdidlar bo'lsa, haqiqatda ko'rinayotgan bo'lsa, aytaylik COVID-19 demak bu asosiy tahdid, demak bayon etish kerak.
Bu agar loyiha doirasida bir nechta work package ish paketi bo'lsa, demak hammasiga taalluqli bo'lishi mumkin yoki faqat bittasiga taalluqli bo'lishi mumkin. Undan keyin demak yechim berish kerak mana shu tahdidni oldini olish yoki oqibatlarini yumshatish bo'yicha qanaqadir choralar ko'zda tutilgan bo'lishi kerak. Xo'p, keyingi qismi partnership and cooperation arrangements, demak bu modulga, teyirga taalluqli bo'lmagan qismi. Bu ko'proq o'sha konsorsiumlar orqali amalga oshiriladigan grantlarga taalluqli, masalan o'sha Germany Network yoki Capacity Building grantlariga bu tegishli bo'lgan band. Keyingi qismi ham aynan mana shu konsorsium management bo'lgani uchun Germany grantlariga taalluqli emas. Biz bundan 2 yil oldin Seneca deb atalgan Horizont demak, loyihani ilmiy tadqiqot loyihasini amalga oshirdik. O'sha joyda demak 12 ta universitet qatnashgan edi. Mana shu konsorsium management bilan bog'liq bo'lgan juda ko'p muammolarga duch kelganmiz. Demak, o'sha konsorsiumli yoki Horizont Capacity Building loyihalarida bu qism alohida e'tibor bilan demak to'ldirilishi kerak. Undan keyingisi impact, ya'ni natija, oqibat, ta'sir demak bu yerda yoritilishi kerak bo'ladi. Mana shu fanni o'qish bilan bog'liq bo'lgan jarayonni demak natija sifatida qanaqa uni ta'siri bo'ladi, buni qanaqa natijasi bo'lishi mumkin, shuni demak yoritish kerak. Ta'lim sohasidagi ta'siri demak natijasi, yangi fanni demak o'qitishdan demak qanaqa natija kutilyapti, aytaylik bu ish bilan ta'minlash sohasidagi ta'siri bo'lishi mumkin. Aytaylik o'sha fanni o'qitish talabalarga o'qishni bitirgandan keyin yangi ish o'rinlarini topishga yordam berishi mumkin yoki mehnat bozorida yangi ish o'rinlarini demak yaratishi mumkin va hokazo. Endi tadqiqotchilik sohasida demak mana shu tadqiqotchilikni rivojlantirishdagi ta'siri, agar biror ilmiy tadqiqot olib borilayotgan bo'lsa, bu ilmiy tadqiqot keyinchalik boshqa bir ilmiy tadqiqotlar uchun qanday demak ahamiyatga ega bo'ladi, uni qanaqa natijalari ko'rinadi, shuni demak yozish kerak. Endi ambitsiyalar haqida yozganda, albatta bu loyiha keyinchalik kattaroq bir maqsadlar uchun xizmat qilishi e'tiborga olinishi kerak. Ya'ni bu loyiha amalga oshdi, shu bilan tugadi degan gap emas. Demak keyinchalik ham uzoq muddatga mo'ljallangan strategiyalar, maqsadlar albatta ko'zda tutilgan bo'lsa, mana shu holatda ambitsiya demak yaqqolroq ko'zga ko'rinadi. Keyingi bandi 3.2 communication dissemination and visibility deb atalgan qismi. Demak mana shu loyihani loyiha haqida ma'lumotlar yoki loyihani natijalarini ommalashtirish, demak kengroq jamoatchilikka yetkazish, mana shunga qaratilgan fikrlar bu yerda o'zining aksini topgan bo'lishi kerak. Ya'ni loyihani qamrovi kengroq bo'lishi kerak, faqat auditoriya yoki ilmiy doira bilan cheklanib qolmasligi lozim. Loyiha tadbirlari va nashrlari haqida keng jamoatchilikka xabardor qilib borish kerak. Buning uchun o'sha visibility, ya'ni qanday holatda ko'rinadi bu narsa, amalga oshadi degan savolga aytaylik, masalan loyihani veb saytini yaratish orqali, loyihani veb sayti orqali mana shu jarayon bilan bog'liq bo'lgan grantga oid bo'lgan hamma ma'lumotlar demak yetkazib beriladi. Bu ochiq open resource deymiz, ochiq resurslar sayti bo'ladi, hamma demak bu saytdan informatsiya olishi mumkin yoki demak ijtimoiy kanallar orqali mana shu grantga aloqador bo'lgan, grantni natijalariga aloqador bo'lgan yangiliklar, demak natijalar, publikatsiyalar ijtimoiy kanallar orqali keng jamoatchilikka yetkazilishi mumkin yoki ommaviy axborot vositalari bilan hamkorlik qilish oqibatida loyiha doirasidagi tadbirlar, natijalar, demak faoliyat, jarayon keng jamoatchilikka yetkazilishi mumkin. Va boshqa albatta boshqa usullari ham bor, mana dissemination yoki visibility-ni demak ta'minlaydigan boshqa vositalar bilan albatta foydalanish kerak. Va manimcha bu yana bitta muhim asosiy qismlardan bittasi sustainability and continuation, loyihani demak barqarorligi va keyinchalik davom etishi, ya'ni loyiha tugagandan keyin faoliyatni qanchalik davom etadi, mana shu loyiha doirasida amalga oshirilgan faoliyatni demak davomi bormi yoki yo'qmi, yoki loyiha tugagandan keyin mana shu loyiha doirasida yaratilgan darsliklar yoki o'quv qo'llanmalari, o'quv materiallari bu albatta kutubxonalarda saqlanadi va keyinchalik o'quv adabiyoti sifatida boshqa fanlarni o'qitish yoki ayni mana shu yangi joriy etilgan fanni o'qitishda foydalanishda davom etiladi. Demak mana shu masalalar yoritilsa, demak maqsadga muvofiq bo'ladi.
Endi demek 4-nji qismi work plan, work package, demek timing and subcontracting degen qismida work plan ya'ni ish dasturi, ish rejasi albatta bo'lish kerak. Endi bu ish dasturida mana shu faoliyat grant loyihasi doirasidagi ishlar nimadan boshlanadi, nima bilan tugaydi, shu yoritiladi. Demek o'qitish biror bir fanni o'qitish bilan bog'liq bo'lgan faoliyat bo'lsa, demak birinchi aytaylik bosqichda birinchi semestr tayyorgarlik ko'riladi, ikkinchi semestrda o'qitish jarayoni boshlanadi. Har yili mana shunaqa tartibda amalga oshadi. Ikkinchi yili ham aytaylik o'sha birinchi semestr tayyorgarlik, ikkinchi semestr o'qitish. Ikkinchi yili ham demak birinchi semestr tayyorgarlik, ikkinchi semestr o'qitish va hokazo. Hamma o'zi uchun xos bo'lgan, mos bo'lgan, qulay bo'lgan ish dasturini o'zi uchun albatta yaratib olish kerak va bu yerda shuni aks ettirish kerak. Xo'p, 4-2-si demak work package'lar, o'sha ish paketlari yoki faoliyat bilan bog'liq bo'lgan masala. Endi demak Janmoni dasturlarida Janmoni modul bilan Cherda work package faqat bitta bo'ladi, ya'ni o'qitish. Endi mana bu senderda yoki boshqa aytaylik capacity building kabi katta loyihalarda faoliyatni sohalari ko'p bo'lgani uchun work package'lar ham bir nechta bo'ladi. Endi bu demak Janmoni dasturlari kichkina loyihalar, loyiha dasturlari bo'lgani uchun faqat bittagina work package qilinishi demak tavsiya etiladi, maqsadga muvofiq. Faqat bitta shu o'qitish work package bo'ladi. Demak, mana bu yerda duration degan narsaga 1.36, ya'ni 36 oydan iborat. Bu yerda o'tmini nomi yoziladi va hokazo. Va bu yerda vazifalarni belgilab olish kerak. Aytaylik, task number 1 teaching. Aytaylik, teaching buni ichida o'sha lecturing bor, seminarlar olib borish demak vazifasi bor. Ularni demak to'ldirib chiqish kerak, joylashtirib qo'yish kerak. Bu yerda yana bitta milestone degan narsa bor, ko'pchilikni o'ylantiradigan narsa. Bu ma'lum bir bosqichda ko'rinadigan natijalar, ma'lum bir bekatlar yoki ma'lum bir demak muddatda davomiylikda demak nafasini rostlab olish degan ma'noda ishlatiladigan demak milestone degan termin. Bu demak aytaylik o'sha bitta faoliyat boshlangandan keyin bu ma'lum bir muddatda demak o'sha ma'lum bir natijani berish kerak. Aytaylik, mana shu o'qitish jarayonida bitta fanni o'qitilish boshlandi va uni demak ko'zga ko'ringan qismi o'sha fanni tugatish va imtihondan olish. Imtihon natijasida demak o'sha fanni o'qitish bilan bog'liq bo'lgan bitta jarayon tugaydi, baholanadi, lekin natijalar sarhisob qilinadi. Demak bu o'sha har 6 oyda yoki 1 yilda bir marta burilish nuqtasini yasaydigan demak asosiy voqea. Asosiy natija bu yerda o'zini aksini topib bo'lishi. Keyingi demak keyingi qism bu deliverables degan narsa, demak ya'ni taqdim qilinadigan demak asosiy mahsulot bu bizning holatimizda modulda Cherda aytaylik o'sha centerda ham center of excellence ham aytaylik o'sha publikatsiyalar bo'lishi mumkin, monografiya yoki darslik yoki qo'llanmani natijasi. Bu aytaylik birinchi mahsulot bo'lishi mumkin. Ikkinchi mahsulot aytaylik o'sha website building, websaytni demak qurish va informatsiyalarni joylash. Bu ham o'sha demak jamoatchilikka taqdim etiladigan demak mahsulot. Bu ham o'zini mana shu yerda aksini topishi mumkin. Bu yerda demak tadbirlar, agarki loyihani doirasida biror bir tadbir amalga oshirilish ko'zlangan bo'lsa, buni shu joyga kiritish kerak. Aytaylik o'sha tadbirda nechta odam ishtirok etadi, 30 odam ishtirok etadi. Bu tadbirning nomi nima? Demak, mana shu loyiha doirasida chop qilingan darslikni prezentatsiya qilish, taqdimotini amalga oshirish va jamoatchilikni shundan xabardor qilish. Aytaylik, mana shunaqa bir misol sifatida keltirishimiz mumkin. Va bu yerda o'sha yan chart degan nima bor? Demak, bu yerda demak mana shu kvartallar kesimida qaysi ish qachon amalga oshiriladi? Aytaylik, mana shu task 1 lecturing demak 3-chi va 4-chi kvartalda, 2-chi yili ham 3-chi 4-chi kvartalda, 3-chi yili ham 3-chi 4-chi kvartalda. Preparation qismi, demak, tayyorgarlik ko'rish 1-chi 2-chi demak kvartalda, 1-chi yil, 2-chi yil ham 1-chi 2-chi. Demak, hamma o'ziga xos, o'ziga demak mos bo'lgan kalendar rejani taqdimini demak bu yerda aks ettirish kerak bo'ladi. Xo'p, bu yerda yana muhim narsa bo'lgan qismi etika qismi, demak bu akademik etiket masalalari. Mana shu loyiha doirasida demak loyihani amalga oshirgan paytda albatta akademik etiket qoidalariga rioya etilishi kerak. Masalan aytaylik
biror publikatsiya chop etilganda mana shu grant dasturlarini Yevropa Ittifoqining qonunlariga muvofiq mana shu aytaylik biror darslik yaratildi, chop qilindi, shu darslik chop qilingandagi shu loyiha doirasida tayyorlangandagi Yevropa Ittifoqi tomonidan ham moliyalashtirilgandagi, demak belgilab qo'yilish kerak. Aksi yozib qo'yilish kerak. Demak bu o'sha etiket qoidalariga kiradi. Bu security qismi bu taalluqli qismi emas. Taalluqli qismi bo'lmagan joylarga ya'ni not applicable degan so'zni yoki bosh harflarni demak yozib qo'yish kerak bo'ladi. Bu yerda demak declarationlar albatta yes bilan tugatiladi va mana shu description qismida B qismida annexlar bor. Birinchisi demak o'sha kalkulyator, ya'ni calculation byudjetni demak byudjet qismi, smeta xarajatlari demak ilova qilinib qo'yilishi kerak, ilova sifatida yuklab qo'yilishi kerak. Va undan keyin aytdim mana shu CV, ya'ni loyihani rahbari, loyihada ishtirok etayotgan loyiha a'zolarining CV'lari, demak bu erkin uslubda, erkin shaklda yozilgan CV'lar bo'lishi mumkin yoki o'sha CV Europass formasida qilingan CV'lar bo'lishi mumkin. U hammani o'zining ixtiyori, alohida bir talablari mavjud emas. CV'lar bu yerda demak ilova qilib qo'yilish kerak. Va oxirgi ilova qilinadigan hujjat bu a list of previous projects, ya'ni oldingi yillarda amalga oshirilgan loyihalar haqida ma'lumot turiladi. Buni demak mana bu yerda alohida shakli ham bor. Demak mana shu loyiha to'g'risida oldingi amalga oshirilgan loyihalar bu Yevropa Ittifoqini loyihalar haqida berdiga gap ketyapti. Oliy ta'lim muassasasi yoki mana shu grant loyihasida ishtirok etuvchi shaxslar, professor o'qituvchilar oldin qaysi loyihalarda ishtirok etgan bo'lsa, o'sha loyihalar haqida ma'lumotlarni bu yerga kiritish kerak bo'ladi. Xo'p, shu bilan demak 18 betiga, 18 betlik description B qismi demak yozib tugatiladi. Bu taxminan 60-70 betga aylanadi to'ldirilgan holat. Xo'p, mana demak sizlarga bu aniq demak amaliy yordam, qayerga nimani yozish kerak, qayerda nimani yoritish kerak, nimaga e'tibor berish kerak va hokazo. O'ylaymanki, demak mana shu tavsiyalarga u yoki bu holatda amal qilsanglar albatta loyihalaringizlar muvaffaqiyat qozonadi deb o'ylayman. Bu bizni amalda sinovdan o'tgan tajribalarimizdan kelib chiqqan xulosalar, tavsiyalar, takliflar. Mana yuqorida aytildi, Gulshod opa aytdiki, o'tgan yili demak zamonaviy dastur doirasida 4 ta loyiha yutilgan bo'lsa, keyingi yilga xudo xohlasa ular soni 10 ta bo'lishi mumkin. Yevropa Ittifoqi tomonidan hech qanday cheklovlar yo'q. Hattoki bitta universitetni o'zi bir vaqtning o'zida 3 ta 4 ta loyiha yutishi mumkin, loyiha topshirishi mumkin yoki bitta shaxsni o'zi ham ayni bir vaqtning o'zida 2 ta loyiha topshirib, 2 ta loyihani yutib olishi mumkin. Shart shuki, o'sha loyihalar bir-birini takrorlamasligi, o'sha doubling, ya'ni bir-birini qaytarmasligi kerak bo'ladi. Xo'p, endi demak oxirgi bir qismi bor, demak mana ma'ruzamni bu smetani shakllantirish bilan bog'liq bo'lgan qismi. Demak mana bunday bir smetani demak shakllantirish kerak. Bu smeta kalkulyator o'zi hisoblaydigan kalkulyator. Demak, yuqorida aytilgandek, B qismi ikkita hujjatdan iborat edi. Bittasi Word formatdagi description qismi, B qismi va unga ilova qilinadigan Excel'dagi demak smeta. Janmoni modulda va chairda bu juda osonlashtirilgan demak formatda, shaklda demak to'ldiriladi. Mana bu yerga demak chair degan so'zni yoki modul degan so'zni yozish kerak. Demak bu tayyor holatda turib mana chair deb yozdik va O'zbekistonni demak bu yerdagi mamlakatlar orasidan tanlab kiritib qo'ydik. Mana shu holatda demak endi smetani to'ldirish uchun faqatgina o'qitiladigan fanni soatlarini yozib chiqish kerak xolos. Aytaylik bu yerda xohlasa name of professor, professorning nomini ko'rsatish mumkin yoki nomini ko'rsatmaslik mumkin. Shunda oddiygina
professor, assistant, assistant, assistant. Yoki o'sha senior lecturer, aytaylik, teacher, teacher, teacher. Bu yoqqa demek soatlar yozilgan holatda chairda demek bu bizda 666 soat demek ki yozilgan ekan, bu 3 yilga mo'ljallangan. Har yili demek 222 soatlik o'quv mashg'ulotini olib borishimiz kerak. Mana shu sonlarni kiritganimizdan keyin bu dasturning o'zi bizga mablag'ni demek Yevropa Ittifoqi tomonidan taqdim qilinadigan mablag'ni o'ziga kalkulyatsiya qiladi. Demek bizda 49 ming euro demek mablag' chiqdi. Agar bu yerdagi birorta bir aytaylikki sonni o'zgartiradigan bo'lsak, bu avtomatik kalkulyatsiya amalga oshadi va 49 mana bu yerda 47 ga aylanib qoladi. Bu juda ham osonlashtirilgan demek o'sha dastur, smeta dasturi. Bunga faqatgina sonni kiritish kerak xolos, boshqa ish qilmaydi va save qilinib, saqlab, demak mana shu formatda Excel formada formatda demek ki yüklep koyuladı. O demek bunlar hamması demek onsonlaştırılgan aytaylik o'sha smetani 5 minut ichida masalan tayyorlab qo'yish mumkin. Unaqa ko'p vaqtni demak olmaydi. Xo'p, vaqtimizdan anchaga borib qoldi. Men ko'p gapirib yubordim shekilli. Dushoda mavzuga o'tib ketdimmi deyman. Katta rahmat Haydar aka. İştirakçılar için bu juda ham kerakli bo'lgan ma'lumotlar edi. Bexijolat, ya'ni hech qanday kerak emas informatsiya bo'lmadi albatta, faqatgina iştirakçılar için qanday qilib loyihani boshlash kerak, nimadan boshlash kerak, metodologiyaga qanchalik ahamiyat berish kerak, institutsional darajada qanday ta'sir olib ta'siri bo'ladi bu loyihani, kimlar ishtirok etish kerak degan savollarga javob olishdi va albatta hozir o'sha bog package, ya'ni ishchi paketlar, deliverables la qanday joylanish kerak, bularning hammasini ko'rsatib o'tganingiz juda ham yaxshi bo'ldi. Va ko'pchilikda taassurot paydo bo'ldi, qanday qilib o'sha part B qismini to'ldirish kerakligi va nimalarga e'tibor berish kerakligi. Juda ham ko'p ma'lumot va o'ylaymanki, bu yerda nafaqat Jannani, balki Erasmusni boshqa yo'nalishlar bo'yicha ham ishlayotgan ishtirokchilar juda ham ko'p, o'ylaymanki keyingi tanlov natijalari bo'yicha O'zbekistonda yana ham ko'proq oliy ta'lim muassasalari Jannani loyihalarini yutib olishadi. Birinchi navbatda albatta sizga shu qadar yaxshi ma'lumotlarni va tavsiyalarni berganingiz uchun Haydar aka o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Va o'ylaymanki, mana shu siz tomonidan taqdim etilgan ma'lumotlardan unumli foydalangan holda bizning ishtirokchilarimiz albatta o'z loyihalarini topshirishadi. Va bizda hozir endi 14 fevralgacha deadline bor. Va 14 fevralgacha biz Haydar aka ham aytib o'tdilar. Demak, 14 fevralgacha taqish kerak emas, balki siz o'zingizga bir hafta yoki eng kamida 4 kun oldin deadline qo'yib qo'yishingizni va chunki bu hamma hujjatlar onlayn tarzda Funding and Tender Opportunities portaliga yuklanadi. Va albatta o'sha deadline'larga yaqin qolganda hamma o'sha portaldan foydalangan payt texnik sabablarga ko'ra u ishlamay qolishi mumkin yoki hujjatlar yuklanmay qolishi mumkin va shu narsaga albatta e'tibor beringlar va o'zingizga oldinroqdan deadline belgilab qo'yishni tavsiya qilamiz. Demak, Haydar aka, bo'lmasam biz chatdagi savollarni o'qib eshittirsam va ularga javob bersak, nima deysiz? Qanday qaraysiz? Mayli, demak, yuqorida maqolani eslatib o'tdik. Shu bugungi prezentatsiya, bu materiallarni demak, saytlarga yuklab qo'ysanglar, hamma mumkin bo'ladi. Hozirgi demak, savollar bo'lsa, savollardan tez-tez savollarga javob berishga harakat qilaman. Va hozirgi kunlarda, ayni shu kunlarda ham mana oldimga to'g'ridan to'g'ri kelishyapti. Shu bosh oliy ta'lim muassasalarini professor o'qituvchilari loyiha tayyorlayotgan demak hamkasblarimiz. Ular uchun ham eshiklarimiz doim ochiq, doim qachon bo'lsa kelib, birgalikda o'tirib, application formalarni birgalikda to'ldirishga men yordam berishga harakat qilaman. Albatta, bo'sh vaqtlarda. Shuning uchun muloqotga doim ochiqmiz.
Endi muhim savollar bo'lsa, demak shu javob berishga harakat qilaman. Katta rahmat, Domla. Shuning uchun ham Haydar aka har doim hamma uchun ochiq, hamma oliy ta'lim muassasalari vakillari ularga murojaat qilganlarida doimiy ravishda ularni qo'llab-quvvatlab, o'zlarini maslahatlarini ayamaganliklari uchun ham bugungi kunda Janmanel loyihalari soni ortyapti. Buning uchun ham alohida minnatdorchilik bildiramiz va Haydar aka aytib o'tdilar, ular maqola tayyorlagan edilar, biz veb saytga joylashtirganmiz va chatda ham o'sha maqolaga linkni berib qo'ydim. O'sha link orqali siz maqola bilan tanishib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Demak, bu yerda Erasmus Plus program guide haqida aytib o'tganlar, ularni ham linklarini berib qo'ydik va bugungi tadbirimizni video yozuvi Erasmus ofisini YouTube kanalida joylashtiriladi. Va bu yerda mana birinchi savol. Nechta ishtirokchi bo'lish kerak eng kamida loyihada va ularning rollari haqida ma'lumot bersangiz deb iltimos qilishibdi. Xo'p, demak, modulda bitta odam ishtirok etsa ham bo'ladi, bir nechta odam ishtirok etsa ham bo'ladi. U modul liderini, asosiy o'qituvchini ixtiyoriga bog'liq. Agar mana shu ish hajmini o'zim bajara olaman desa, demak, o'zi bajarishi mumkin. Yo yordamchilarga ehtiyoj bo'lsa, yordamchilar bitta, ikkita, uchta o'zi xohlagancha, demak, yordamchi olishi mumkin. Ularda vazifalarini ham o'zi taqsimlaydi. Demak, bu yerda modulni yoki cherholderning asosiy vazifasi o'sha kamida 40 soatlik modulda, kamida 90 soatlik cher holatida mana shu ish yuklamasini bajarish kerak. O'zi aytaylik, o'sha ma'ruzalarini o'qishi mumkin, seminar mashg'ulotlarini yordamchi o'qituvchilar olib borishi mumkin. Nima bo'lgan holatda ham shu o'quv soatlarini ish yuklamasini demak bajarish uchun o'sha odam mas'ul bo'ladi. Endi mana bu cherni mana biz hozir cher cherni endi ko'proq demak soatlar soni ko'proq bo'lgani uchun kamida 90 soatlik demak o'quv mashg'ulotini olib borish kerak. Unda menimcha 2ta, 3ta, 4ta yordamchiga ehtiyoj bo'lishi mumkin. Modulda ham cherda ham. Agarki xohlasa professor o'qituvchi xorijdan birorta bir xorijiy professor o'qituvchini taklif etishi mumkin. Faqatgina demak unga mana shu loyiha hisobidan demak haqini to'lab berish kerak. Uni demak shartnoma asosida mana shu loyihaga kiritish kerak. Shu o'qituvchini men taklif qilaman, shu o'qituvchi demak shu fanni o'qib beradi, faloncha soatini, shuncha soatini va unga loyiha doirasida albatta mablag' ajratilishi kerak bo'ladi. Centerda hozir biz Center of Excellence loyihasini amalga oshiryapmiz. Bu yerda bizda hozir 30ta demak xodim ishlaydi. 3ta guruhga bo'lingan holatda yuristlar, siyosatshunoslar, iqtisodchilar, har birida 10tadan odam bor. Demak, bu kattaroq loyiha bo'lgani uchun bizda demak 30ta demak xodim ishlayapti. Undan oldin birinchi loyihani amalga oshirgan paytimizda Gulshoda bu demak bizda ishlagan xonimlar soni 89 edi. Demak, universitetni deyarli 3dan 2 qismi professor o'qituvchilarini demak qamrab olganmiz. Bu katta loyiha bo'lgan, research project bo'lgan va hozirgacha juda ham yaxshi eslaymiz, chunki bu juda qiziq bo'lgan birinchi loyihamiz va butun universitet xodimlari ishtirok etgani uchun ham hammani yodida qolgan, xotirasida qolgan. Demak, loyihada nechta odam ishtirok etishi loyihada belgilangan ish hajmiga bog'liq va o'sha loyiha rahbarini demak xohish irodasiga o'zini demak fikriga demak bog'liq. Katta rahmat javob uchun. Ya'ni Janmani dasturi ham boshqa yo'nalishlarga o'xshab komanda shakllangani ma'qulda. Lekin albatta o'sha siz aytgandek har bitta jalb qilingan vakilni o'zini vazifalari bo'ladi. Demak, yana keyingi savol, Janmani loyihalarida CV'dan tashqari ilovalarda yana nimalar yuklanishi lozim? Menimcha bu savolga javob olgan bo'lishingiz kerak, chunki Haydar aka o'zlarining taqdimotlari davomida va partbini ko'rsatgan paytlarida aytib o'tdilar. Loyihani amalga oshirishda lider qanday rol o'ynaydi degan savol berilgan. Aha. Legal representative degan demak shaxs nihoyatda muhim shaxs, ishtirokchi ham muhim, lekin loyihani tayyorlash va taqdim etish jarayonida ular ishtirok etmaydi.
loyihangiz muvaffaqiyatli o'tgandan keyin loyihani demak rasmiylashtirish kerak, grant ijrosi bo'yicha shartnoma imzolanishi kerak. Demak, Yevropa Ittifoqi komissiyasi bir tomondan, oliy ta'lim muassasasini demak, rahbariyat ikkinchi tomondan. Shu holatda o'sha shartnomalarni imzolash vakolati huquqi LEAR'ga beriladi. Ya'ni universitetni demak, rektori yoki birinchi rahbari emas, balki u tomondan tayinlangan yuridik vakil mana shu loyihani elektron holatda demak imzolaydi. LEAR haqida demak bu keyingi etapda so'z yuritilishi lozim. LEAR'ni hozirgi holatda demak qiladigan ishi yo'q, uning ishtiroki yo'q. LEAR bo'yicha demak LEAR'ning asosiy demak funksiyasi mana shu grant shartnomasini imzolash bo'ladi. Grant shartnomasini demak rasmiylashtirishda LEAR bevosita ishtirok etadi. Va endi LEAR'ni tayinlash bilan bog'liq bo'lgan jarayonlar bu alohida jarayon, ancha murakkab bo'lgan jarayon. Demak, har bitta universitetni o'zini PIC kodi bo'lishi kerak, identifikatsiya raqami bo'lishi kerak va har bitta universitetda demak mana shu LEAR degan o'sha yuridik vakil, legal representative albatta tayinlangan bo'lishi kerak. Uni hamma hujjatlari saytda rasman demak yuklab qo'yiladi. Universitetga xos bo'lgan universitetni rasmiy hujjatlari ham, uni ustavi, demak rektor to'g'risidagi ma'lumotlar, rektorni rektor etib tayinlash to'g'risidagi normativ huquqiy hujjatlar hammasi rasman demak ingliz tiliga o'girilgan holatda saytga yuklanishi kerak bo'ladi. Yuqorida demak bitta savolga qo'shimcha qilmoqchi edim. Gulchoda demak qilinadigan hujjatlarning ichida siz o'qitishingiz demak rejalashtirilgan fanni dasturini ham ilova qilib qo'yishingiz mumkin. Bu sizning demak ixtiyoringiz. Yoki demak biror bir xorijga safarni rejalashtirgan bo'lsangiz, biror bir universitetda demak kutubxonada ishlab kelish yoki konferensiyaga ishtirok etish, shuni dasturini ham aytaylik yuklab qo'yishingiz mumkin. Bu albatta loyihangizni mukammal bo'lishiga yaxshi baholanishiga xizmat qiladi. Katta rahmat savolga javob berganingiz uchun va yana iltimos qilishibdiki, part B, ya'ni o'sha Word faylni joylashtirib qo'yishimizni ham iltimos qilishibdi. Ya'ni sizni menimcha kommentlaringiz bilan birgalikda va bu tayyor chiqib qolganki, bu juda ham yaxshi nima. Sizlar uchun dastur amal bo'ladi. Qatta nimani yozish kerak, ko'pincha shu odam ikkilanib qoladi, o'ylanib qoladi, nimani yozish kerak mana bu nuqtaga, chunki bir-biriga o'xshash bo'lgan punktlar ko'p, bandlar ko'p. O'sha holatda demak mana shu mana tavsiyalarim albatta sizga yordam beradigan umidaman. Katta rahmat. Va keyingi savol, biz qisqa summer short course for students from other universities in Uzbekistan, will this be considered as eligible as per the requirements of the program? It says that the summer courses should be fully recognized. I'm not sure I understand what fully recognized means. Who should it be recognized by? Deb savol berishibdi. Xo'p, summer kurslar, demak, short summer course. Xo'p, modulda shart emas, kerak emas. Chiyerda ham unchalik demak shart emas. Bu qo'shimcha demak faoliyat bo'lishi mumkin-da. U narsa albatta baholanishi mumkin, e'tiborga olinishi mumkin. Xo'p, agar shunga ehtiyoj bo'lsa, summer kurslarni tashkil etish demak oson emas, ko'p kuchni oladi, ko'p vaqtni oladi. Modulda menimcha shart emas. Chiyerda demak qursa bo'ladi. Undan keyin kattaroq loyihalarda aytaylik Center of Excellence yoki networklarda summer kurslarni tashkil etish menimcha juda ijobiy baholansa kerak. Katta rahmat javob uchun. Demak, yana bizda hammasizga rahmat aytyapti. Demak, agarda bitta fanni 10 guruhda o'tsak, har biri uchun alohida hisoblanadimi? Ya'ni 40 soat hisoblanadi yoki 400 soatmi deb savol berishibdi. Bitta fanni bir nechta guruhda o'qitilsa, demak, bu har bir alohida hisoblanadi. Chunki alohida vermis yurtlarda alohida ta'limlar yurtlarda alohida baholash tizimi bor. Ular hammasi hujjatlarda o'zining aksini topgani uchun demak, o'z soatlarini ko'payishiga xizmat qiladi. Bu yaxshi narsa. Mana bir nechta guruhda o'qitilsa, soatlar hajmi shu arifmetik ko'payib ketaveradi. Bu albatta applikant uchun yaxshi.
Katta rahmat. Yana bitta savolimiz bor ekan. Modul yoki chair hujjat topshirib, har 3ta darsga bitta o'qituvchi jalb qilsa bo'ladimi? Deylik 21ta dars bo'lsa, 7 yoki 8 professor o'qituvchi. Bitta fanga savolni sal tushunmay qoldim. Ahmadjon aka Odilov, agar xohlasangiz, siz mikrofoningizni yoqib, savolingizga aniqlik kiritishingiz mumkin. Marhamat. Assalomu alaykum. Avvalambor trening uchun rahmat aytmoqchiman. Savolim quyidagicha. Deylik, bitta fan tanlandi. Leadership bo'yicha fan tanlangan bo'lsa, uni ichida 21ta dars bo'ladigan bo'lsa, 21ta dars ichida, ya'ni leadershipga oid kommunikatsiyalar alohida, u yerdagi nutq madaniyati alohida va boshqa shunday o'xshash. Deylik, kommunikatsiyalar modulida 3ta darsdan iborat. Ana shunga alohida o'qituvchi, u yerdagi boshqa nutq madaniyatiga alohida o'qituvchi, ya'ni 2ta yoki 3ta darsdan iborat bo'lsa, shunday tanlashimiz mumkinmi deb savol bergandim. Aha. Rahmat, shunaqa demak holatlar uchrab turadi. Haligi interdisciplinar fanlararo o'qitiladigan fanlar bor. Ba'zi bir fanlar bor, bir nechta tarmoqlarga daxldor bo'lgan. Shunaqa holatlarda bitta fanni bir nechta sohani o'qituvchilar tomonidan o'qitilish mumkin. Albatta, shu fanda shunaqa holat xususiyat bo'lsa. Xo'p, endi demak o'sha sohani o'qituvchilari albatta jalb etilishi mumkin. Ular bitta jamoa bo'lishlari kerak. Bitta jamoa bo'lib, demak, kimdir bu shu model lider, oralardan kimdir bu model lider bo'lsa kerak. Va qolganlari loyihani a'zolari. Aytaylik, o'sha teng huquqli a'zo bo'lishi mumkin. Yordamchi emas, ular ham shu professor o'qituvchisi. Soatlar teng taqsimlanishi mumkin. Vazifalar teng, vakolatlar teng taqsimlanishi mumkin. Lekin orasida bittasi jamoa lideri sifatida, o'sha asosiy koordinator, demak, asosiy loyiha rahbari sifatida Yevropa Ittifoqi komissiyasi bilan muloqotni olib boradi. Oralarda demak kimdir bittasini o'zlari tanlab olishlari kerak. Bu albatta bu narsa mumkin. Rahmat kattakon. Katta rahmat. Agar yana savollar bo'ladigan bo'lsa, marhamat mikrofoningizni yoqib, o'zingizni tanishtirib, savolingizni berishingiz mumkin. Demak, hozircha bizda savol berishmayapti. Men hozir bitta ekranda ko'rgan bo'lsangiz, evaluation forum tashkil qilganmiz. Ya'ni Erasmus dasturi doirasida qandaydir bir tadbir tashkil qilinadigan bo'lsa, biz mana shunaqa evaluation forum tashkil, ya'ni tashkil qilamiz baholash uchun. Iltimos qilamiz shu QR kod orqali o'tib o'zingizni fikrlaringizni, takliflaringizni berishingizni iltimos qilib qolamiz. Chatda ham linkni yubordim. 2 minut vaqtingizni ajratishingizni iltimos qilib qolamiz. Va shu qatorda hozir aytib o'tganimdek, savollaringiz bo'lsa mikrofoningizni yoqib, savolingizni berishingiz mumkin. Gursadaxon, bitta muhim narsani aytib ketmoqchi edim. Albatta. Ko'pincha bitta universitetdan bir nechta professor o'qituvchilar topshiradi, bir nechta application formalar topshirilishi mumkin. Buni bir-biriga xalaqit qiladigan hech qanaqa joyi yo'q. Bitta universitetdan qancha ko'p application forma topshirilsa, ayni bir yo'nalish bo'yicha ham hatto. Bu shunchalik yaxshi, chunki o'sha u yoki bu loyihani o'tish imkoniyati ko'proq bo'ladi. O'sha oliy ta'lim muassasasida demak imkoniyat ko'proq bo'ladi. Yevropa Ittifoqi tomonidan mamlakatlar kesimida yoki mintaqalar kesimida hech qanaqa kvota mavjud emas. Mana o'sha oldingi yillarda tanlovlarning natijalariga qaraydigan bo'lsak, aslida oxirgi paytda Ukraina universitetlari, Qozog'iston universitetlari yoki Yevropa universitetlari bitta universitet 3ta 4ta grant loyihalarini demak yutgan holatlarini ko'ramiz. Va bu yerda faqatgina bitta narsaga e'tibor berish kerak. Har bitta oliy ta'lim muassasasini faqat bitta PIC kodi bo'ladi. O'sha PIC kodni hamma professor o'qituvchilar yaxshi bilib olish kerak. Agarki bitta universitetda bir nechta PIC kod bo'lsa, u keyinchalik katta muammoni keltirib chiqaradi. Buni demak o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Mana o'sha aytaylik, o'sha ba'zi bir universitetlarda 8 tagacha PIC kod demak ochilgan ekanda, u qaysi PIC kod haqiqatda aktiv, ya'ni faol ekanligini aniqlashga
ancha qiyin bo'ladi va oxir-oqibat bitta asosiysini qoldirib qolganlarni demak o'chirib tashlashga to'g'ri keladi. O'sha paytda demak o'sha application formada PHP kod o'zining aksini topgani uchun u application forma yo'qolib qolishi mumkin. To'g'ri aytdingiz Haydar aka, bu juda ham muhim nima desam mumkin moment, chunki hozir bizni aynan shu tanlov jarayoni davomida ko'plab har xil savollar kelib tushyapti. Demak, qaysidir bir oliy ta'lim muassasasida PIC, ya'ni participant identification code mavjud va bir nechta shunday PIC-lar tashkil qilingan va ularning statuslari har xil. Ya'ni loyihalarda ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, u yerda bir nechta statuslar bor. Bu validated, declared, sleeping va yana boshqa. Eng asosiysi loyihani topshirish jarayonida statusga e'tibor berish kerak. Bu validated status bo'lishi kerak va bizga bir nechta oliy ta'lim muassasalari chiqishdiki, bizda validated PIC nomer bor ekan, lekin biz o'zimizni o'sha login parol orqali kira olmayapmiz. Shuning uchun biz yana yangi PIC olsak qanday bo'ladi degan savollar ko'plab tushdi va albatta uni o'zgartirish, ya'ni siz login parolingiz esingizda yo'q bo'lsa yoki o'sha paytda PIC nomerni ochgan odamlar o'sha oliy ta'lim muassasasida faoliyat yuritmayotgan bo'lsa, siz Funding and Tender Opportunities portalda o'zingizda shaxsiy login parolingiz orqali kirishingiz mumkin va o'sha yerda IT help desk bor, ya'ni o'sha IT help desk orqali siz o'sha sizning oliy ta'lim muassasangizga tegishli bo'lgan PIC nomerni o'zgartirishga va sizga ulab berishga iltimos qilishingiz mumkin. Ya'ni har bitta narsani yechimi bor va faqat yangi PIC ochish kerak emas, aynan yana validated statusga ega bo'ladigan bo'lsa. Demak, bizga yana chatga bitta savol kelib tushdi. Haydar aka, Janmana Chair loyihasining koordinatori ilmiy darajaga ega bo'lishi shartmi degan savol ekan. Aha. Demak, Janmanida koordinator, agarki koordinator Janmana lider bo'lsa yoki chair holder bo'lsa yoki o'sha Center of Excellence rahbari bo'lsa, koordinator alohida shaxs, modul lider alohida shaxs bo'lishi mumkin yoki ular aynan bir shaxs bo'lishi mumkin. Chair holder alohida shaxs, koordinator alohida shaxs bo'lishi mumkin yoki ularni ikkalasi bitta shaxs bo'lishi mumkin. Markazning rahbari, loyiha rahbari alohida shaxs, koordinator alohida shaxs bo'lishi mumkin yoki ularni ikkalasi bitta shaxs bo'lishi mumkin va hokazo. Bu hammani o'zining ixtiyoriga, demak, o'sha application forma tayyorlanayotgan paytda o'zaro kelishib olish kerak. Demak, kim koordinator bo'ladi, kim demak lider bo'ladi, kim shareholder bo'ladi, kim markaz loyiha rahbari bo'ladi va hokazo. Endi ko'pgina holatlarda modul lider, shareholder yoki markaz loyiha rahbari koordinator vazifasini o'taydi, bajaradi. Va koordinator demak shu holatda, agarki koordinator ham modul lider, ham shareholder, ham markaz, ham network loyihasi rahbari bo'lib ishtirok etayotgan bo'lsa, koordinatorda ilmiy darajasi va unvoni bo'lishi maqsadga muvofiq. Bu muhim narsa va albatta aytaylik, xorijda o'qigan bo'lsa yoki xorijda yaxshi publikatsiyalar bo'lsa, bu juda yaxshi ijobiy baholanadi. Endi demakki, hamma sohada bo'lgani kabi Yevropa ittifoqining shu grant tanlovlarida ham ayollarga imtiyozlar beriladi gender tenglikni ta'minlash maqsadida. Agarki grant holder yoki koordinator yoki chair holder ayol kishi bo'lsa va oxirgi 5 yilda ilmiy unvonga, ilmiy darajaga ega bo'lgan bo'lsa, ularga demak shu 20%gacha imtiyoz tatbiq taklif etiladi, taqdim qilinadi. Demak, u ilmiy unvonni, ilmiy darajani qachon olganligi demak muhim ahamiyatga ega. Shu tariqa Yevropa ittifoqi tomonidan shu gender tenglikni ta'minlanadi, ayollarga imtiyozlar beriladi va yosh akademiklarga, yosh o'qituvchilarga, professor o'qituvchilarga bunaqa imtiyozlar taqdim qilinadi. Shuning uchun demak koordinator ayol kishi bo'lsa va yaqindagina ilmiy ishini himoya qilgan bo'lsa, bu albatta yana bitta yutuq, yana bitta qo'shimcha imtiyoz. Endi agar koordinator bilan modul lider alohida, shareholder alohida, loyiha rahbari alohida shaxs bo'lsa, koordinator agar texnik vazifani bajarayotgan bo'lsa, u holatda koordinator uchun ilmiy daraja unvonlar
Demişat bulmaydı. Katta rahmat cevap için. Menimcha Dildor opa savolingizga javob oldingiz deb o'ylayman. Demak, marhamat, yana savollaringiz bo'lsa berishingiz mumkin. Va Haydarlarga menimcha savollar tugadi. Ya'ni ishtirokchilarga ma'lumotlarni juda ham batafsil berganingiz va har bir punkt bo'yicha juda ham yaxshi tavsiyalarni berganligingiz bu nima deydi ko'rinib turibdi va shuning uchun ham savollarni hozir tugadi, yakunlandi va biz shu tadbir yakunida spikerimizni, ya'ni Haydarli aka Yunusovni ushbu tadbirni juda ham mazmunli ma'lumotlar bilan ishtirok etganliklari uchun va har doim har bitta oliy ta'lim muassasa vakillariga o'zlarini yordamlarini, o'zlarini tavsiyalarini, loyihalarni qanday tayyorlash kerak, nimalar e'tibor berish kerakligi haqidagi yordamlarini yordamlari uchun katta minnatdorchilik bildirib qolamiz va har doim Erasmus haftaligi va tanlovlar doirasida biz ularga shu birgalikda tadbir tashkil qilishni taklif qilsak, ular har doim rozi bo'ladilar va o'zlarini bilimlari bilan barcha bilan bo'lishga harakat qiladilar. Shuning uchun Haydar aka, sizga ishtirokchilar nomidan ham Erasmus Plus milliy ofisi nomidan sizga o'z tashakkurlarimizni bildirib qolamiz va keyingi faoliyatlaringizda sizga katta muvaffaqiyatlar tilaymiz va albatta yanada ko'proq Jan Monnet loyihalari bo'lish uchun xizmatlaringizni ayamaysiz deb umid qilamiz. Demak, bugungi rahmat Gulshoda, demak sizlarga ham kattakon rahmat, shunaqa imkoniyatlar yaratganinglar uchun men uchun ham boshqalar uchun ham albatta foydali bo'ladi va men doim shu yordam berishga tayyorman. Agar 3-4-ta 5-6-ta odamlar demak shu application formani topish jarayonida qanaqadir texnik, qanaqadir uslubiy muammolarga duch kelgan bo'lsa, aytaylik o'sha milliy ofisni demak sizlarni tashkilotinglarda demak uchrashishimiz mumkin, ularga birato'la jamoa bo'lib birgalikda ishlab o'sha application formani to'ldirish bilan bog'liq bo'lgan muammolarga birgalikda yechim qidirishimiz mumkin. Ishtirokchilarga hammasiga e'tibori uchun rahmat va application formani topshirishlarida grantdagi ishtirokida muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Sog' salomat bo'linglar. Katta rahmat. Bugungi mana tadbirimiz ishtirokchilariga ham vaqt topib ushbu treningda ishtirok etganingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz va xudo xolasa keyingi yil tanlov natijalari e'lon qilingan paytda yangi va ko'plab Jan Monnet loyihalarini natijalari bilan sizlar bilan bo'lishga harakat qilamiz va har biringizga loyihalarni topshirishda muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Barchangizga katta rahmat, sog'-salomat bo'linglar. Ahmet.